Sponsorimiz qishloqda odamlar. Tushib ketmanglar. Ha, o'rganib qo'ying. Rossiyaga borib ishlagan ekansiz. O'zimga o'zim so'z berdim. Men qaytib Rossiyaga kelib ishlashga kelmayman. Ishni qilmasak ana shu yerdan kelgaydi-da. Pul jo'natdim 800 dollar. Lekin odamzod o'zini aldonmaydi. Ana shu kiyimlarda Moskvaga shunday qilib kirib bordik. Maqsadimiz shu edi. Qaynonam Bekam azlab kelgan ekanlar. Qattiq urdim deb yoraman, birdan quchoqlab yoraman, gapirmayman-da. Lekin siz million jamoasini ham, maksimum jamoasini ham taklifini rad qilgan ekansiz. Bunga sabab nima bo'lgan? Bitta javobim, bularga bormaganim sababi so'kinishlarni qaranglar, ishlatmanglar. Bizga gapiryapti ota-onalar. Qisqasi aka. Yalang oyoq yoshligimni eslasam jim. Mana bizda diplomlar. Tosh. Tosh deyapman degan joylari mana shu yerda bo'lganda. 8-sin sinfda bozorda tachka so'ra boshladim. Bular xizmat ko'rsatgan kostyumlar. Kimni kostyumi bo'lsa, rahmat, lekin sutka berar yo'q. Bu kostyumni qaytarishdi. Umuman iloji yo'q. Onasi meni tanimaydi. Men lekin qizini yoqtirardim. Onasi meni chaqirib borib, kepkamni shuni bostirib, yonida shunday turgan vaqtim ichimdan o'tgani hech qachon esimdan chiqmaydi. Gapirardim tosha. Hoppa. Mana kamerani sindirmang, kamerani sindirmang. YouTube mardu maydon. U yoqda yordam, aka, uka degan narsa yo'q YouTube'da. Faqat harakat kerak sizda. Harakat qiling, mana sizlarga motivatsiya. Uydagilarga farqi yo'qda, sen ergashirish olamisan, gandarish olamisan. Shu uydagilarga bacham. Qiyinchilik ko'rgan odam qiyinchilik yaratmaydi o'ziga. Ijod qilishga qo'yinglar. Turmush sherigim bor. Boshimizda kranga yaxtak suvga tiqib turganmiz, qaynab ketgan, issib, shu badanimizdan, sochimizdan, barmoqlarimizdan issiqlik chiqib turgan vaqt edi. 1 million prosmotr menga ko'p narsani gapirib beradi. Ey, o'zi gonorarim yo'q, ey, qanaqa gonorar shu. Bundan yotib olish osonroq. Men piarchilarga ham aytaman, mardi maydon, piar bilan chiqmanglar maydonga. Qishloqda faqat mol boqadigan, faqat qo'y haydaydigan bolalar emas. Xaladinlikni marazilkalariga tiqib qo'yaydik, o'sha tezroq savib, telefon ishlasin, chakacherrasin chiqaramiz dedik. Assalomu alaykum, e'tiboringiz Markazda Intro TV kanali hamda Feruz Muhammad. Biz bugun Navoiy viloyati Navbahor tumaniga keldik. Navbahor tumanini aynan qaysi qishlog'iga kelganimizni hozir ichkariga kirib bugungi qahramonlarimizdan bilib olamiz. Barchangizning xabaringiz bor, so'nggi vaqtlarda serialchilar ham, o'zbek seriallari ham ko'payib ketdi. Ularning aksariyati million so'mlarga suratga olinadi. Eng so'nggi rusumdagi texnika vositalarda suratga olinadi. Lekin bugungi qahramonlarimiz suratga olgan serial o'z imkoniyatlari darajasida suratga olingan va oddiy smartfonda suratga olinyapti. Lekin ushbu serial ko'plab manaman degan rejissyorlar tomonidan suratga olinayotgan seriallarni reytingidan baland va bir yilga yaqin fursat mobaynida trenddan tushmay kelyapti. Menimcha biz qaysi serial va qaysi serial ijodkorlari haqida gapiryapmiz, buni juda ham yaxshi bilib ulgurdingiz. Biz bugun Sayfulloni izlab seriali ijodkorlari, serialning bosh prodyuseri, bosh qahramoni Ergash tog'a, ya'ni Qalandar Rajabov bilan intervyu qilamiz va biz Ergash tog'ani hovlisiga keldik. Bismillahir rohmanir rohim. Ergash tog'a, Ergash tog'a, Sayfullo suv olib kel. Ergash tog'a, kelinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Omonmisiz? Rahmat. Shu Sayfulloni izlab serial qahramonlari bilan intervyu qilgani Toshkentdek joydan, poytaxtdan Navoiyga keluvdik. Ha, xush kelibsizlar.
Xushvaqt bo'ling. Intervyuchimisizlar? Intervyuchimiz. Salomatmisiz? Xorbek. Yaxshimisizlar? Xush kelibsizlar. Yaxshi keldingiz. Xushvaqt bo'ling. Assalomu alaykum hammaga. Xush kelibsizlar. Salomat bo'ling. Ozgina obraz bilan boshladingiz. Zo'r bo'ldi. Qaytanga zo'r bo'ldi. Yo'q. Rahmat. Juda ham chiroyli bo'ldi. Hozirgina aytayotgandim. Sayfullonni izlat seriali bugungi kunda millionlab pul sarflanadigan juda ham shu eng oxirgi texnikalarda suratga olinayotgan juda ko'plab seriallarni reyting jihatdan urib qo'ydi. Vaholanki Sayfullonni izlat seriali ko'pchilik bilmaydi. Hozir biz endi intervyudan sal avval gaplashib oldik. Eng oddiy telefonda va eng oddiy joylarda syomka qilinyapti. Va buni qarangki, 1 yildan buyon, mana 21 fevralda 1 yil bo'lar ekan, 1 yildan buyon har bitta qismni muxlislar intiqlik bilan kutyapti va har bitta qism avvalgiga qaraganda ko'proq prosmotr bo'lyapti, ko'proq e'tiborga tushyapti, qiziqish ortayapti. Albatta, albatta. Bu bilan tabriklaymiz. Rahmat. Avvalambor muxlislarga rahmat, bizani mana shunday kichkinagina mehnatimizda katta qilib qadrlab, mana shunday tomosha qilib qo'llab-quvvatlab, layklar, kommentlar yozib, bizlarga qo'ldan kelgancha motivatsiyalar berayotganiga kattakon rahmat. Sizlarga ham rahmat. Shuncha joydan izlab, Sayfullonni izlab kelganlaringizni o'zi katta arzisizlar, aka, arzisizlar. Rahmat. Mehnatlaringiz rohatini ko'ring iloyim. Rahmat. Biz endi qayerdamiz? Hozir boshida aytib o'tdim, Navoiy viloyati, Navbahor tumani, qaysi qishloq? Bu aynan qaysi joy? Ko'pchilik aytadi, bu misol uchun odam yashamaydigan uy deyishi mumkin. Misolda endi o'sha kadrni ko'rib, chunki bunaqa uyni topish hozir qishloqlarda ham juda mushkul. Hozir endi Sayfullonni izlab seriali ikkita qishloqda olingan. Obshim boshidan oxirgacha desak, ikkita qishloqda olingan. Bittasi Narpay deyiladi, Narpay qishlog'i, qishloqchasi 7-bo'limda. Ikkinchi nimasi Navbahor tumani, Yangiyo'l qishlog'ida, Yangiyo'l mahallasi. Aziz do'stlar, aka, hozir men sizlarga ko'rsataman Sayfullonni qaysidir sunnat to'yi, molxona ham bor ekan. Obrazimizda Doniyorda ko'mgan joylarimiz, shularni sizlarga ko'rsatib o'taman. Har bittasida bu uyda odam yashaydi, yashamaydi emas, yashaydi. Endi shaharda ham uylari bor, bu yoqda ham uylari bor. Bu yoqda yozda kelib, molxol tovuq shularga qarab turiladi. O'zimizda Zulfiddin, Zulfikor aktyorimizda uyi, hovlisi, bu yerda ota-onasiga katta rahmat, bizani mana shunday hovlini, katta hovlini bizlarga topshirib. Demak, arendaga olmagansizlar? Yo'q, ijara emas. Ijara emas. Bu qishloqda, qishloqda ijtimoiy ijaraga olish shart emas. Qishloqda odamlari unaqa ijaraga beraman. Ko'ngli ochiq insonlar. Mol kerak bo'ladi qaysidir kadrimizda, yoki qaysidir kadrimizda tovuq kerak bo'ladi. Jonim bilan deb yordam qilib bizlarga ancha qishloqda odamlari poddershkada. Sponsorimiz qishloqda odamlari. Qoyilga gap bo'lishi mumkin. Qalandar aka, o'zingiz haqingizda ma'lumot bersangiz. To'g'risi, ko'p odam sizni ijodingizku mayli, o'zingizdan qiziqishadi ijodingizga, lekin shaxsiyatingizga, shaxsiy hayotingizga kim bo'lib faoliyat yuritgansiz o'zi, bu umuman kulgudan boshqa nima ishlaringiz bor? Ularga juda ham qiziqishadi. Ismim Qalandar, familiyam Rajabov. 1993-yil 16-dekabr Navoiy shahrida tug'ilganman. Otam, onam, hayot. Allohga shukr. Ikkita singlim bor. Bir o'g'il, ikki qiz. Men eng katta farzandman. Xotinim, jufti halolim bor. Ikkita farzandim, bir qiz, bir o'g'il. Hayotim oddiy oilada katta bo'lganman, katta bo'lyapman. Otam Qizilqum sement ochiq aksiyadorlik jamiyatida ishlaydi. Onam uy bekasi. Men shu maktabda kulguga, mana shu bolalar bilan hazil huzul qilib, kulgi ulashib, shunaqa yoshlikdan shunaqa nima bo'lganman, sho'x bo'lganman. Kulgu sekin-sekin kulguga ulashish, kulgi kuldirish, kim bilandir hazil huzul qilish, o'zi
dünya karışımı çe kırıp borgende. Şuna ne madisem? Şu hayatımda uyumda gela, işte şu sahaya kırıp gelişim ya, yordam bugün ne madide? Karşı çıkmayan? Yok, karşılık bu mayan. Ne maye? Karşılık bu mayanı. Çünkü ben yoktırgan bir şugullansam, işte yoktırgan işim aile azolarım ya, noqlaylik yoki muammo tug'dirmagan. Shu sababli har doim men yoqtirgan kasbni har doim oilam poddershkada qo'llab-quvvatlashdi bo'lgan. Sababi o'sha muammo tug'dirmaganman hech qanaqa yo'lda. Shuning uchun qarshiliklar men bilan uchramagan. Oila a'zolarim, otam, onam Allohga shukr, sog' salomat. Şu oxirgi chiqishdan keyin 25-qismdagi epizoddan keyin ko'p odam ota-onasi vafot etgan ekanda deb o'ylab qolgan ekanda. Ha, men o'zim ham o'yladim. Kommentlarda ham savollar bo'ldi. Onani qadrini, onani yo'qotgandan keyin biladi odam degan. Sizni onangizlami yoki sizni onangiz o'tib qolganlarmi degan savollar bo'lgan. Yo'q, u faqat kinoda obraz. O'sha qaysidir taraflama kinoda Ergash tog'oni ko'ngli og'riganda o'sha harakat qildim. Men tog'o onasi olamdan o'tgan va onasiga murojaat sahnasida ko'rsatib o'tganman. O'zimni ota-onam Allohga shukr hayotlar umrlari uzoq bo'lsin. Hammani ham ota-onasini umri uzoq bo'lsin. Borlarni umrlari uzoq bo'lsin. Yo'qlarni yotgan joylarini nurga to'ldirsin. Hech kim ota-onadan ayrilmasin. Shu men qiziqishlarimda kasbim men shu Farhod madaniyat saroyida ishlaganman. 4 yil ishladim. 4 yil davomida Farhod madaniyat saroyida bolalarga vijigani, ya'ni yog'ochga kuydirib chizish to'garagida to'garak rahbari bo'lib ishladim. 5 yoshdan shu 17-18 yoshgacha bo'lgan shogirdlarni mana shunday yog'ochga kuydirib chizishdan saboq berib keldim. Uni orasida ijod Farhod madaniyat saroyida qizilarda o'sha tadbirlarda, konsertlarda ishtirok etib, u sohada ham bu tarbiya va shu bolalarga hunar o'rgatish sohasida ham ham san'at o'sha kulgi sohasida ham ijodimni olib borib kelyapman. Demak, biz ishni nimadan boshlaymiz? Bu uy. Ha. Keling, o'zi umuman, mana misol Sayfullo'ni izlab g'oya nimadan paydo bo'ldi? Sizni biz faqatgina ijodkor sifatida emas, balkim yaxshi prodyuser sifatida ham bilamiz va g'oya muallifi ham o'zingiz deb eshitganmiz. Har qanaqa moliyaviy jihatini ham boshidan o'zingiz qoplagansiz deb eshitganmiz. Umuman Sayfullo'ni izlab nimadan boshlandi? Sayfullo'ni izlab o'zimiz qisqa vaynlar olib yurardim. O'zim alohida. Bu Sayfullo'ni izlab loyihasi o'zi oldindan rejalashtirib kelaydim, yozib. Qayerda qanday qilsam bo'ladi? Birinchi marta serial, bunaqa hajviy serial birinchi marta olayapman. Qanday bo'ladi? Odamlar qanaqa qabul qiladi? Lekin har doim o'zimga nima deydi, bir ichimdan ishonch bo'lgan hayotiy narsa har doim bundan oldin ham manzur kelgan odamlarga, bundan keyin ham manzur keladi. Shu maqsad bilan odamlarga mana shu hayotida bo'lib o'tgan, hayotida ko'rib guvohi bo'lgan o'sha voqealar bilan katta bo'lgan voqealarni ko'rsatib, odamlarga bir yaxshi kayfiyat ulashmoqchi bo'lib maqsadda, shunaqa maqsadda birinchi vayndan boshlaganmiz. Birinchi vaynim shu Sayfullo'ni izlab degan boshi kelishidan vayn patinka düz bo'laman. Patinka tikuvchiman. Menga patinka keltirib bergan odamlar o'sha patinkani Sayfullo kiyib ketgan tuyga. Va men o'sha odam so'raganda Sayfulloga telefon qilishimdan Sayfullo'ni izlab seriali boshlangan aziz do'stlar. Assalomu alaykum aka. Bir hafta oldin zamish tufli tashab ketuvdim. Nima bo'ldi aka? Tayyor aka, hozir 1 minut.
Alo, Sayfullo. Harrom, ayol kimni ketir? Uyga askeri o'tiribdi. Tuyga deb oluvding, bir oy bo'ldi, ketirdingmi? Ha, kutana. Sayfulloni izlabdi Ilyas ismi. Ilyas aktyorimiz. Totor millatiga mansub. Yaxshi ukam. Biz rus deb yurardik. Rus millatiga mansub deb yurardik. Yo'q, Sayfulloda Sayfullo obrazidagi aktyorimiz. Ilyas Sayfullin. Totor millatiga mansub. Yaxshi ukamiz. Mana shu aktyor, mana shu Sayfulloni izlab ko'rsatuv, mana shu serialni nomi ham shu aktyorimizning nomiga qo'yilgan. Chunki obraz shunaqa yaralgan. Osha boshida ssenariy yozganimda ham, yozib boshlaganimizda ham bolalar bilan yig'ilib, maslahatlashib, qaysi rol kimga tegishli bo'ladi, kimning xarakteriga to'g'ri keladi, kimning xarakteriga to'g'ri kelmaydi, shularni gaplashgan holda birinchi seriyasini Sayfulloni izlab, birinchi seriyasini Sayfullo, ya'ni Ilyas bilan olib boshladik. Sayfullo! Sayfullo! Ichkarida. Sana so'rab kelibdilar. Uzoqdan qarab o'tiribdi-da, tavla edom beradi. Endi bular sal haqiqatda suvlar ham taqlidirar. Qoy. Rahmat. Hayli rahmat. Aziz do'stlar, bizga yo'qmi? Aziz do'stlar, Sayfulloni izlab serialda. Men qo'lim yuvilmasam qolib ketdi-ku. Ayta og'a, jon bir uzr. Assalomu alaykum. Sallaga o'rgatman, tilimga jin chiqdi-da. Shuvar issiq qirayga. Endi qishloqda issiq suvni hech kim isitib bermaydi, shuning uchun hamma o'ziga sharoitchani taqlab oladi. Albatta, albatta. Hazirlashdim albatta. Aka, hozir bir nimani aytib o'tishim kerak, mana Sayfulloni izlab serialida Doniyor ham chiqib qo'ydi mana surprizda nima qilib? Doniyor siz kirib o'tirganmisiz? Siz oldingiz yuboramiz. Bu joy ham bari ketadi, lekin Sayfulloni izlab, aziz do'stlar, Sayfulloni izlab ijodkorlari hayotda nima deydi? Boshqa odamlar ko'pchilik aytadi, Sayfullo o'sha serialda boshqachasilar, hayotda boshqacha. Albatta aziz do'stlar, hayotda boshqacha bo'ladi. Ko'pchilik menimcha o'ylayman, aktyorlar hayotda obrazida emas. Bu degani Sayfulloni izlab seriali bizani hayotimizga taalluqli joyi yo'q. Bu to'qima qahramonlar, to'qima obrazlar, to'qima xarakterlar. Shu Sayfulloni izlabdi boshlaganimizdan beri o'sha baribir odamzod o'ynagan roliga qanaqadir kirib qolayotganda. To'g'ri, to'g'ri. U nima deydi, xarakterimi yoki yurish turishimi baribir o'xshab ketay ekan. Endi shunga nisbatan mana odamlar qarab, bizlarni hayotda ham shunday bo'lsa kerak deb o'ylaydi. Yo'q aziz do'stlar, bizlar hayotda unaqa emasmiz. Hayotda o'zimizda xarakterimiz bor, o'zimizda nimalarimiz, muomalamiz, madaniyatimiz. Bu Sayfulloni izlab esa faqatgina sizlarga kayfiyat ulashish uchun. Birinchi marta sahnaga chiqqaningizni eslay olasizmi? Albatta, birinchi marta sahnaga chiqqanim 2008-yil, yil oxiri 2008-yil, 2009-yilda boshi shu Farhod madaniyat saroyida Afandi ligasi, Qunoqlar va Zukkolar Afandi ligasida qurilish.uz degan jamoa bo'lardi. O'sha paytda kollejda o'qirdik. Kollejda, maktabdan endi kollejga o'tgan paytlarimiz o'sha 2008-2009-yillarda Farhod madaniyat saroyiga qadam ranjida qildik va o'sha qurilish.uz jamoasidan birinchi o'yinim mana shu sahnada bo'lib o'tgan. Endi QVZda har xil rollar ijro etganman, lekin o'sha rolim har doim esimda qolgan rolim. Birinchi rolim Qalandar o'lmagan, Qalandar o'lmagan degan isqvorlar maktabi. Isqvorlar maktabi Qalandar o'lmagan degan sahna ko'rinishi, katta sahna ko'rinishida bosh rolni o'sha Qalandar o'lmagan sahnasini o'ynab odamlarni kuldirganim holi vera ko'z oldimdan ketmaydi. O'sha sahnada turib kuldirib, o'sha sahnada odamlarning olqishini olganim kunimdan boshlab menga odamlarning kulgusi, qarsagi, yuzidagi nuri yoqa boshladi.
Man yana chiqqim kelib boshladi sahnaga. Menga kerak bo'lib qoldi. Qarsa, kulgi, odamlar chiqqan payti sizga qarab tabassum qilishi odamga juda ham yoqimli tuyuladi ekan. Va o'shani men yoqdi va o'sha yo'nalishda hozirgacha davom etib kelyapman. Qonoqlar va zikkorlarda ishtirok qilgan ishtirokchilar ko'proq uyda emas, ko'proq ko'chada, ko'proq shu ijod sahnalarida kun o'tadi. Va men o'ylashimcha ularda uylanishi ham biroz qiyinroq bo'ladi. Chunki doimiy o'sha repetitsiya bilan band bo'lgan odamga ham kimdir o'zining hayotini ishonib topshirgisi kelmaydi endi, ayollar, qizlar. Sizning uylanishingiz qanaqa bo'lgan? Mani uylanishim to'g'ri aytdingiz. Qavizachi, kevenshik, yani obshi qilib aytganda artist deydi-ku. Artist deyiladi, u bor narsa, u hammada ham bo'layotgan narsa. Menda ham nima deydi? O'sha o'ziga yarasha muammolar bo'lgan. Baribir u nevajna yo bo'lmasa muhim narsa emas deyishimiz mumkin, lekin hayotimizga o'sha ta'siri bor, ozgina bo'lsa ham. Menda ham bo'lgan. U nima deydi? U tomondan menga so'roq bo'lgan, erta faqat shu bilan oila boqishni iloji bor ekanmi? Faqat kuldirib yo bo'lmasam sahnaga chiqib, qiviz o'ynab, o'sha paytlar ishlamas edim. Qivizda pul topish mumkinmi-kan degan gaplar bo'lardi. Menga qaysir tomonda minus olib kelgan o'sha gaplar. Qaysir tomonlama motivatsiya bo'lgan. Men harakat qilib hayotda har bir sohadan oila boqsa bo'ladi. Har bir sohada. Faqat uni halolligiga e'tibor berish kerak. Bo'ldi. Sohani hech kimni haqqi yo'q. Mana bu sohadan pul topa oladimi bu degan deyishga. Topa oladi. U xoh uyinchi bo'lsin, xoh masxaraboz bo'lsin, xoh nima deydi? Sotuvchi bo'lsin. U ishdan pul topib oladimi degan so'roqni o'zi xato. Hamma ishdan pul topish bo'ladi, pul topsa bo'ladi. Faqat halolligiga e'tibor berish kerak bo'ldi. Harakatiga, halolligiga. Xohlagan ishdan pul topsa bo'ladi, ro'zg'or yuritsa bo'ladi. Uylanish qiyin bo'lgan ekan dedim. Uylanish ham qiyin bo'lgan. Qanday bo'ldi, xo'p? Uylanish qiyin. To'g'risini aytaveringda endi. Sal aylanmang lekin. Farxod madaniyat saroyida QVZ'ga repetitsiya payti edi. Qaynonam bu yoqqa man izlab kelgan ekanlar. Endi mani ha, endi men bilan gaplashay, o'zi bilan gaplashay, o'zidan gapni olay. Chiqdim, qarasam qaynonam kelib turibdilar. Yonlarida ammamiz bor. O'sha qaynona hammamiz. O'g'lim, siz bilan gaplashsak bo'larmi dedi-da. Xo'p. Men shu juft halolingizda o'sha bo'lajak juft halolingizning onasi bo'laman. Xo'p. Sizga birikta savolim bor. Ha. Qizimni baxtli qila olasizmi degan savolni berdilar. Qiyin savol, juda qiyin savol. Ha. Va men javob berdim. Qiziz hech qachon uyizga yig'lab bormaydi. Deb savollarga javob berdim. Va qaynonam aqlli inson shu javobimdan keyin boshqa javob va savol bermadilar. Onaga, otaga shu qizi tinch yashasa yo qizi bir joyda qotsa bo'ldi. Vot men hech qachon qiziz uyizga yig'lab yoki nima qilib norozi bo'lib bormaydi. Bunga men kafilman. Xavotir olmang. Qizizni men baxtli qilaman. Evaziga sizlar qayna nima qaynota naveralarni o'sha yugurib katta qilib bersangiz bo'ldi degan. Shunaqa bo'lgan. Undan oldin uni o'zi boya aytganimda har xil odamlar qanday bo'ladi, bu qivizmi qivizi, konsertmi konsert yursa, tuydan keyin nima bo'ladi, nima qo'yadi.
to'ydan keyin nima bo'ladi, nima qo'yadi degan narsa o'ylash kerak emas. Faqatgina o'sha bir bo'lish kerak, baxtli va tinchgina yashab davom etish kerak, tamam. U to'ydan keyin nima bo'lib, nima qo'yishini odamzod hal qilmaydi. Faqat belni mahkam bog'lab o'sha xohlagan ishdan non topsa bo'ladi. Xohlagan kasbdan non topib oila tebratsa bo'ladi. Faqatgina harakat kerak. Sizlar o'zi azaldan do'st bo'lganmisizlar? Azaldan biz do'st, aka, uka. Men bu bolalar bilan yoshligimdan, yoshligidan ko'rib, domimizning yonida turib, endi o'qish, ish bo'lib, keyin mana bu ijod yo'lida ko'rishib qolganmiz, yo'l-yo'lakay. Farhod madaniyat saroyida mana shu ukalarimiz zavodda ishlardi. Zavodlarning o'rtasida QVZ bo'lar. O'zlarini, ishxonalarini, o'zida sexlari deydi. Sexlar o'rtasida QVZlar bo'lganda, men bularni o'zim shogird qilib, tayyorlab, o'sha komanda olib, shularni tayyorlab, rollariga, o'yin qiynalayotgan joylariga yordam berib, shunaqa aka-uka bo'lib, ijod bo'lib, mana endi hayotimiz batamom ijodga kirib ketdi. Ukam, shogirdim deyman qo'rqmasdan. Yaxshi bola. Birga ijod qilib, 2015-yildan beri biz ustozim. 2015-yildan beri KVN o'ynashni boshladik. O'sha paytda birinchi marta KVNga men ulashdim dedim tag'a. Ha, ulashdim. O'sha paytda rus KVN o'ynadim, qo'shilim. O'sha paytda rus KVN o'ynayotdim. Endi bachalar ko'rib qoldi. O'sha paytda men sal-pal o'zbekcha bilardim. Ular qanaqa qiziq ko'rinadi, o'tosha men aksent bilan gaplashaman. Eta hozirman sal-pal o'rganib o'zbekchani. O'sha ular chaqirdi, "Kel" dedi, "Biz bilan o'yna, o'ynab ko'r." Kim o'shandan beri mana Xudoga shukr o'ynayotmiz. Sayfullo biz uchun juda ham qiziq shaxs. Umuman nima deydi, serialdagi roli ham juda qiziq va o'zi ham shaxs sifatida ham qiziq shaxs, menimcha qiziq shaxs bo'lsa kerak deb o'ylayman va alohida siz bilan alohida intervyumiz bor. Hozir endi Ergash tog'angiz bilan sekin yuramiz. Sizga bitta savolim bor-da, Ergash tog'a. Bu kimdandir aynan yechib olingan obrazmi yoki hammasi to'qima qanaqadir bir badiiy to'qima mahsulimi? Ergash tog'a obrazi kimdandir emas. Bu Ergash tog'a obrazi kimdandir qarab, kimnidir hayotini qo'ymaganmiz. Ergash tog'a obraziga o'zbek tog'olari, o'zbek amakilari nima desak, qishloqdagi o'sha qo'shni deymizmi, tog'a deb hisoblanadi. Masalan, men qishloqda borib, o'sha qishloqqa borgan paytlarim ham yonimizdagi qo'shnimiz bo'ladimi yo tanish bo'ladimi? Tog'o deydi. Tog'o, amaki. O'zi umumiy chaqirish uslubi, tog'a. Qishloqda yaqin ko'rgan odamlari, tanish odamlarni tog'o deb chaqiradi. Amaki deb chaqiradi. Ana shu o'zbek chapan o'zbek tog'olari amakilari jamlangani Ergash tog'o deb hisoblayman. Qachondan bu o'zi fikr bo'lgan? Shu Vayndan avval ham fikr bo'lganda, to'g'rimi? U yoki KVN'da ham bo'lganmi shunaqa obraz? KVN'da bo'lmagan, no KVN o'sha QVZ o'sha kulgili ssenariylar yozish davomida, hayotiy izlanishlar davomida o'sha qanaqa kulgili bo'lgan, qishloqda qanaqa voqealar bo'lgan, hammasi jam bo'lib Sayfullohni izlab qishloq hajviy ko'rsatuvga aylangan. Uni ichida QVZda ishlatilgan hazillarimiz ham bor, bir ikkita uchraydi. Endi hammasi bir-biriga aloqador deb hisoblayman. Hayotda o'zi hamma narsa bir-biriga aloqador. Hamma mana shu Sayfullo obrazi ham o'sha qishloqda sodda bolasi. Bu aksentida sal qiynalishi mumkin o'zbekchada, lekin qaysidir qishloqda mana shuni aksenti bor qiynaladigan gapirishga, o'zbekcha gapirishiga qiynaladigan hayot bor. Shunday. Doniyor masalan gaday obrazida hayotda, qishloqda ham xuddi shunaqa nima deydi? Mahmadona deymizmi? Joyga kelganda qo'pol, joyga kelganda mahmadona. Shunaqa obrazlar, har xil qishloqda har xil nimalar bor, odamlar bor. Bitta savolim juda ko'p marta takrorlashgan, aynan shu savolni sizga bo'lgan qismini bersam, yozib qoldirishganki, Sayfullohni juda ham ko'p uradi Ergash tog'a. Hatto gaday nimadir qilsa ham faqat Sayfulloh tayog'iga uradi, kaltaga uradi. Endi Sayfullohga bo'lgan qismini o'zlardan so'ra olamiz intervyuda. Sizga bo'lgan qismi shu, haqiqatdan juda qattiq urasiz Sayfullohni va urgan vaqtingizda
qaysidir vaqtda juda qattiq urib yordim degan bir 2 yildan nimadir gaplar o'tadimi? Ha, albatta. U urib yorgan paytim agar men qattiq urganimni baribir odamzod sezadi. Ko'lam hamma joyi sezgirda. Qattiq tekkanda men o'zimni ichimda bir jiz urib yoradi-da yuragimdan. Qattiq urdim deb yoraman. Birdan quchoqlab yoraman. Gapirmayman-da. Javob bergan quchoqlab yoraman. Kechir, kechir deb yoraman-da. Endi urushga keladigan bo'lsak agar ko'pchilik so'raydi mendan. Nima uchun urasiz? Bilaman, urush, shapaloq urush odamni yuziga mumkin emas. Yomon. Uni bilaman. Lekin serial yuzasidan keladigan bo'lsak, ssenariy yuzasidan keladigan bo'lsak agar urushim ma'qul. Nimaga desak, soxtalik bo'lmaydi. Men soxtalik urganimda agar soxtalik sezsam u kadrda qo'ymayman. Agar urayapsizmi? Soxtalik kerak emas. Qilgan ishi uchun javob beryapti. O'sha voqeada, o'sha holatda qilgan ayb ishi uchun tarsaki bilan hamma javob olgan. Men shuni ko'rsatishga harakat qilaman. Aziz do'stlar, aka, boya ham aytdim. Sayfullonni izlab seriali ssenariy asosida yoziladi va voqealar asosida ketadi. Oldin repetitsiya bo'ladi. So'zlar bir-birimizga almashamiz. Qayerda holatlar, qaysi qayerda olsak o'shalar joylar ko'riladi. Hammasi nima deydi? Chiziqdan ketadi. Shu uchun orada uriladimi, so'kiladimi? Voqeadan kelib chiqqan holda qilamiz. Amalga oshiriladi. Buni yomon deb Yomonlikka yo'ymasliklaringizni so'rab qolaydi. Va'dangizni ustidan chiqdingizmi? Ya'niki yig'lab bormadilarmi yangam? Va'dada turibman. Turibsiz. Va'dada turibman. Endi bu savol ham kelgan oilangiz, ya'niki o'sha ayolingiz serialga munosabatlari qanaqa? Oilam, juft halolim. Ularni ichki dunyoyimni va tashqi dunyoyimni biladi. Xarakterim qanaqa? Kimga qanaqa gaplashaman, kim bilan? Kim bilan qanaqa yurib turaman? Kim bilan do'stlashganman? Kimlar bilan aka-uka kirishganman? Buni meni men hayotim bo'lsa, oila a'zolarim hayotimni bir bo'lagi. Bu bo'lagini ular hech qachon buzmaydi. Men aktyor bo'lib serial olishim ularga oddiy holat. Oddiy holat ularga. Ular chunki biladi men qaraqa kasbni orqasidan pul topayotganimni. Shu kasb orqasidan pul topayotganimni biladi. No, qanday desam, rol aktyorman, ko'chada kasbim shu. Nima deydi? Kimgadir qaysidir kasb bo'linib berilayotgan payti bizga mana shunaqa kasb nasib etgan. Ota-onam ham o'sha rafiqam, farzandlarim ham buni juda ham yaxshi biladi. O'sha mana shu kasb orqasidan non yeyapmanmi? O'sha men har doim esimdan chiqmaydi. Qaysi ishni qilsak ham halolligiga e'tibor berish kerak bo'ldi. Boshqa nimadan minus ketmaydi. Halol bo'lsa bo'ldi. Odamlar oyda etak bilan yopib bo'lmaydi. O'sha naqllar, odamlarning gapi tugamaydi. Bu bor narsa. So'kinishga keladigan bo'lsak agar seriallarimizda so'kinishga unga kelamiz. Undan avval bir ikkita yana savollar bor. Xo'p, Ergash tog'ani o'zini tog'asi bormi hayotda? Bor. Shunaqa urganmisiz tog'ayiz? Tog'olarim, tog'om bitta tog'om bor. Tog'om urushganlar, urgan joylari ham bo'lgan. Boy aytganimdek, tog'olardan ham bor, u kadrimning orasida amakilarimdan. Ko'proq amakilarim bor, amakilarim bilan katta bo'lganman yonlarida. Xuddi o'shani amakilarim yozda ishlasak, mana shu ishni bo'lsak, davay, kechqurun cho'milishga aytaman sizlarni. Ishni qilmasak, ana shu yerdan kelgaymiz-da. O'sha ish uchun ulardan ham ozgina obrazga qo'shib, endi barman bir kishini olsangiz ham nimadir qo'shish kerak, to'g'ri keladi-da. Amakilardan ozgina qo'shdik, tog'olardan ozgina qo'shdik-da. Ergash tog'a obrazini sizlarga xalqqa berishga taqdim qildingiz. Xo'p, aynan kasbingiz bilan bog'liq tushunmovchilik bo'ldimi oilada? Yo'q.
Bo'lmadi. Hech qachon kasbim bilan bog'liq tushunmovchiliklar oilam bilan bo'lmagan. Oilangizga qay darajada vaqt ajrata olyapsiz bu ish sabab? O oilamga 25 ta seriya olgan bo'lsak hozirgacha 1 yil mobaynida deylik. 1 yil mobaynida, 1 yil mobaynida serial olib boshlagan bo'lsak oilamga bu aniq kam vaqt ajratganim, buni juda ham yaxshi bilaman. Endi baribir ham yo'q deymanmi, ha deymanmi, oilamga ham tushuntiraman. Hozir shunaqa vaziyatda, shunaqa ijodda xalq talab qilyapti, so'rayapti. Bizga manzur bo'ldik, tushuntiraman. Qaysir joyda kech qolishim mumkin, qaysidir ishni qila olmay qolishim mumkin. Oilam buni juda ham yaxshi biladi va ko'rib turadi, bilib turadi. Nima ish qilishimni, qayerga borishimni, kim bilan gaplashishimni har doim oilam, ota-onam, farzandlarim bilib turadi. Bilib turadi. Va shunga qarab bir-birimizni tushunib yashab kelmoqdamiz. Mendagi ma'lumotga qaraganda Rossiyaga borib ishlagan ekansiz. Ha, Rossiyaga 2012-yil Rossiyaga ishlashga ketdim. O'sha paytda ham QVZlarda o'ynab yurardim. Endi QVZlarda o'ynab, shunday jamoa taxlab, pul ishlab, endi yoshimiz katta bo'lib boshlagandan keyin qayerdir kimga ota-onaga yordam berish kerak, qayerdadir otaga yordam berish kerak. Shunaqa nima bo'lib Rossiyaga ketayotgan bo'lib qoldim. Hovli qilishimiz kerak, endi moddiy tomonlama. Ozgina yordam bo'lsin maqsadida Rossiyaga 2012-yil Rossiyada ishlaganman, Kamchatka shahrida. Eng sovuq joylar Petropavlovsk Kamchatskiy kray. O'sha yerda 1 yil 10 oy, salkam 1 yil ishlaganman. Nima ish qilgansiz ularda? Remont. Отделка qilardik. Yangi qurilgan domlarni remontini qilardik. Lekin o'shanda bilganman sog'inchni qanaqaligini. O'shanda o'sha musofirda yurganlarni ko'rib nima deydi? Men o'sha Rossiyaga borib o'zim musofir bo'lib ishlagan kunimda bilardim. O'sha yerda dam olishsiz, sovuqda o'sha harakat bilan, xuddi o'sha shasht bilan o'sha musofirda yurgan odam o'sha shashdi. Hozir kim musofirda yurgan bo'lsa, qanday ishlayotgan bo'lsa, mana shu yerga kelib xuddi o'sha shasht bilan ishlasa, o'sha qatorida o'shandan ziyod ham pul topadi. Men unga o'zim uverin bo'lib kelganman. Nima keragi bor? Mana shu yerda o'sha shasht bilan o'sha mehnatni qilib pul topish kerak bor joyda chetga borib nima deydi? Begonaday qiynalib, dam olishsiz nima deydi? Kamsitilgan holatda ishlashdi. Odamzod o'ziga o'zini hurmat qilgan, o'zini nima deydi? Majbur bo'lgan taqdirda ham o'sha harakati, o'sha shashti bilan turib bersa, xohlagan joyida non topa oladi. Men o'shani o'sha Rossiyada turib bildim. Men sog'inchim, mana yurt sog'inchi. Yurgan yo'llarim Navoiyda o'sha ota-onam bilan, domda do'stlarim bilan yurgan yo'llarim ko'zimgacha ko'rinishini ko'rganman. Ko'z oldimga o'sha yurgan yo'llarim ko'rinaveradi. 19 yosh bo'lgansiz. 19 yosh bo'lganman. Xayolimda shu ishxonaga borishimda avtobusdan derazadan qarab ketsam, voqealar ko'z oldimda, o'sha deraza atrofida yurgan yo'llarim, gaplashgan odamlarim, hazil-huzul, voqea oilam, ana shu ko'rinaverardi. Avtobusda ketayotganimda holat voqea shunaqasiga klipda o'tib ketaveradi. O'shanda o'zimga so'z berdim. Men qaytib Rossiyaga kelib ishlashga kelmayman. Rossiyaga yoki chet davlatlariga chiqsam ishlashga chiqmayman. Faqat dam olishga chiqaman. Ishni vatanda qilaman. O'shanda dam olishsiz ishladim 1 yil. Shanba bozor o'zi aksariyat odamlar ishchilar shanba bozor yoki qaysidir kunda dam olsa, men dam olishsiz ishlardim.
İşiniz yaxşı bu gəmi yoxdur? Zürdü. Zür topaydım. 800 dolar cönətəydim hər oy. Uşa paydı. 2012 yıl 800 dolar cönətəydim. Lekin dam olışsız. Mənə bu yoxmazdı. Pul cönətəydim 800 dolar. Lekin adamızot özünü aldanmaydı. Özünü hiç kaçan aldanmaydı. Barbaram bir martta bu sene aytaydım. Nima gibi ben dam olışsız işleyim. İşlashim gerek. Aha şu dam olışsız işlesem, şu oda işlesaydım ama kudu şu 800 doları topaydım. Rostan topaydım hake. Stroyke'de üç eşimini hazıram kısam, hazıram üçün çıbıl topu olamam. Olayım üçe fikrimden kayıtkanım yok. Üçe şaştım bor bölüp, üçe küçüm bilen, düş şambadan, yak şamba geçe. Tınmazdan, Rusya'da gide işlesem, şehirde müşü buldu topamın. Hop, endi serialinin üçüncü kısmı da serialge Gaday obrazı kırıp geladı. Gaday... Serialda kırıp geladı, üçüncü aktörümüz. Hazırım kırıp geladı. Gaday. Gaday. Dönüyorcan. Kelin qanbe yakı. Assalamu alaikum. Nimalarni misra atib kelyapsiz? Zulfiga rullarni o'rgatyapman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz, omonmisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Allohga shukr. Rahmat. Gaday obrazimiz Doniyorjon, To'xsonov familiyalari. Yaxshi ukamiz. Serialimizda 3-chi, 4-chi qismlarda nima qilgan, paydo bo'lgan, yaratilgan obrazlari qahramonimiz men hayotimda birovga bir tin bermaganman degan joydan boshlangan bu kishini ijod san'at nimalari bu kishini ham o'sha aytganimda bo'ya har bir qishloqda chapani nima deydi kimgadir yoshlik qilib yomonlik qiladigan bor-da yoshlik qiladigan yo bo'lmasam kimnidir kimgadir ozor berib, kimgadir yordam beradigan obraz. Shunaqa odamlar bor xarakterda qishloqda. Va birovga bir so'm pul bermaydigan odamlar. Sodda, ha, bir so'm pul bermaydi, ushlab yuradi. O'shanaqa obrazda yaratganmiz. Chirib ketadi odamlarni. Yozib beradi odamlar ustidan. Kam gap. O'zidan ham so'rab bilishlaringiz mumkin. Ana shu avvaldan rejada bormidi va nimaga aynan 3-chi qismdan qo'shildi bular? Avvaldan rejada Ben şu işte boşla geldim, boşunu sayfalı izlaptı, boşlaşımdan oldun. Üzüm defterge yazdım bir gün. Kaysi aktörlerini, kaysi aktörlerden faydalansam böyle. Ben tonigen Navoi'de aktör bulup, kıvızı oynayıp, kevenlerge çıkan bollarını spiskasını tuzdum. Kaysi biri Şu obrazlarga to'g'ri keladi. Har bittasini xarakterini kallamda ko'z oldimga keltirdim. Gapirishi, yurish-turishi. Chunki ssenariyda yozilgan Gaday obrazi bilan Sayfullohni obrazini men ich-ichimdan bilaydim qanaqa obrazligini. Bollarni chaqirib, gaplashib, bularga birinchi kim chaqirgansiz? Birinchi mana bizada operatorimiz bor, Davron. Şu Davron'u çakırdım çünkü boşu bu katta iş çünkü bilaydim boşu da ozroq hareket yaxshiroq bo'lsa natija ham bo'ladi şu uchun ukamiz Davron operatorimizni çakırıp maslahatlaşıp shunday qilamiz reja qilib bu bilan YouTube kanalini ochdik va Ilyasni çakırdım İlyas çok. Demek aktörlerden birinci sayfada İlyas. İlyas 2005 yılından beri birga oynardık. Endi bular smenada ishlaydi-da. Chaqirib yuzi ikam chaqirgandi. Ha. O'sha kuni bu keldi, bu nochda edi. Ha, nima deydi? Kunduzgi kechki. Shunaqa bo'lgan. Kechki, kechki smenada ishlagan, o'shaning uchun bo'lmasa ikam ham kelaydi. Keldi, tushuntirdim. Doniyor ham ishdan chiqib keldi, ertasi kuni bu ham bu ishda yig'inlik. Bollam, ana shunaqa Sayfullohni izlab serial. Yot nima, gostinitsaga, mehmonxonada bizaga reklama olish uchun taklif tushdi. Lekin men taklif berdimki, shu yotoqxonada, o'sha mehmonxonada Clavijo, Clavijo Gujiferre degan gostinitsada reklama boshlash o'rniga serial olishni taklifini berdim. Ularga ma'qul keldi. Biz joydan foydalanamiz va biz
serial o'shaqda suratga olamiz. Birinchi qismimizni boshladik. Bu aytganingizda 20-21 fevraldan qo'yilgan. Birinchi qismimiz YouTube'da ketgan. Namoyish qilingan, to'g'ri. Xudo xolasa bir oyni izlab ijodkorlari 1 yoshga to'ladi. Bir oydan keyin. Bir oydan kutib qoling. Bir yoshda xudo xolasa birgalikda nishonlaymiz. Lekin xayrli bo'lsin avvalo. 1 yil ichida hali 1 yil ham bo'lmapti. 11 oy ichida 600 mingdan ortiq obuna chiqibsizlar. Juda katta prosmotr misol bo'lgan. Bu uncha buncha hatto kulgu jamoalarga nasib etmagan holatda o'zi. Juda tez fursatda juda yaxshi va bu faqat o'syapti-da, pastga ketmayapti, faqat o'syapti. Ko'rsang masalan, davomli bo'lsin. Qanaqa kamsitilish ko'rgansiz u yoqda? Kamsitilish? Aytdingiz-ku o'zi, kamsitilishlar, boshqa. Rossiyaga xalq shunaqaki Rossiyaga borganingizda, mana sizni gastrobayter deb aytsa, gastrobayter, mana menga masalan gastrobayter deb aytib qolsa, o'sha odamni, o'sha mesni bo'ladimi yoki mendan oldin ko'proq yashagan odam bo'ladimi? Gastrobayter degan so'z menga, o'sha menga yetadi u haqorat. Gastrobayter so'zining men ma'nosini bilmasam ham, yonimdagi odamlar gastrobayter ma'nosini menga tushuntirib qo'ygan qanaqaligini. Kamsitilish. Mana shuni o'zi yetarli kamsitilishdi. Boshqa kamsitish kerak emas. Siz mehnat qilib pul topaman deb borsangiz, u yerda behurmatsizlik, sizga ish berayotgan odam yoki ishda siz bilan gaplashgan odam sizni pisand qilmay turib, siz mehnatini qilasiz uni. Lekin sizni kamsitib tursa, sizni odamgarchiligingizga to'g'ri kelmaydi. O'zingiz ichingizdan aytasiz. Shu bo'ling, sani hurmating, sani odamliging shumi deb odam o'ziga savol beradi. Qachongacha kamsitilish kerak? Hurmat so'rasa, hurmat talab desalar. Kamsitilsa, jim o'tirsa, anao desa, bo'sh desa, og'zidan gap kelmaydi, yalqov desa. U tarafda ham nima? Hurmat talab deydilar, bu hurmat talab. Har qanaqa holatda ham bari gap topadilar. Odamzod har doim o'zi o'sha hammasini o'ziga savol berish kerak ekanda. Hamma hayotda bir ish qildimi, o'sha ishni savolini odamzod birinchi o'ziga berish kerak. Shu ish to'g'rimi yoki noto'g'rimi? To'g'ri bo'lsa qilinadi deb o'rgatilgan bizga. Noto'g'ri bo'lsa noto'g'ri qilinmaydi. 19 yoshda bordingiz va qaytdingiz 10 oy ishlab 20 yoshdasiz. Bu yoqqa kelib, quvnoqlar va zukkolar orqasidan oyiga 800 dollar topa oladigan holatdamidingiz? Kelganingizdan keyin. Ha. Mumkinmi o'sha quvnoqlar? Mumkin edi. Yana o'shanday harakat, o'sha gapim, harakat. Agar men o'sha kuni o'shandan qaytib kelib, bu yoqda faqat qivizi bilan, faqat ssenariy yozib, faqat harakatda bo'lib tursaydim, 800 dollar mana. O'sha agar o'shanda boshlasaydim harakatni. Hozir Sayfullodagi harakat bo'lardi. Agar men o'sha payt Rossiyadan kelib, Sayfulloni o'sha payti boshlaganimda edi. Sayfullo o'sha payti shunaqa bo'lgan bo'lardi. U payt nima qildingiz? 20 yoshingizda qaytib bu yoqdan nima qildingiz? Qaytib keldim. 2002-yil qaytib keldim. Bu yerda ishga kirdim. Qiziqum sement ochiq aksiyadorlik jamiyatiga ishga kirdim. Daraz yoniga. Ha. Ishladim 1 yil bu yoqda. Kollejda diplomim ozgina muammo bo'ldi. Chunki Rossiyaga chiqib kelganim o'shanda ozgina minus berdi menga. Kollejimda muammo bo'ldi diplomim. Kollej meni 1 yil o'qishga tashladi yana. Qaytadan. Men kollejga yana 1 yil o'qib berishim kerak. Navoiy mana shu Navoiy industrial iqtisodiyot kollejida o'qiganman. O'sha kollej menga o'sha qayta o'qishim uchun mana berdi, qog'oz berdi. Qayta o'qisang diplomingni berasan, beramiz. Ishxonada o'sha Qiziqum sementga ishga borganimda o'sha 1 yil ishlaganman, 1 yilda oxirida o'sha diplomimni taqdim qilishim kerak edi. Kollej esa menga diplomni 1 yil o'qimasang bermaysan, bermayman. Majbur bo'ldim, 1 yil umrim, 1 yil yo'qotdim, 1 yil kech qoldim Rossiyaga borganim uchun. Juda ham afsus qildim.
Çünkü bir yıl yutkızdım. Ben 800 dolar topken bölüşüm mümkün. Lekin bir de bir yıl hayatım gitip oldu. Hiç iş kılınmadım. Okudum, diplomamı aldım. Uca hiç yok. Uca numadan çıkan ben. Zavod bana diplom vermeyeceğim için uca çıkarı organ. O sen kelesen de. Bir yıldan kim bor ama uca rüzgar kitadı o da. Kimdir rüzgar aldı, kimdir rüzgar meyedi. Şuna kabulü bir yıl yutkızgen ben. İyi. Onda şu. Numa işten çıktım yok da işsiz kaldım. Farkotmadan eser eve geldim. Aytdim o'sha qayozi boshlandi. Gorni o'sha konchilik institutidan bollar kelgan. Bollar keldi o'quvchilar. TBT deb nom qo'ydik. TBTni yurg'izdik. Chempion qildik Farhod madaniyat saroyida. Boshidan nolidan TBT jamoasini nollaridan boshlab o'sha Farhod madaniyat saroyida har yili bo'lib o'tadigan qivizlarda birinchi o'rinni olib chiqib boshladi TBT jamoasi. O'shanda ishladim, non topdim. O'sha TBTni orqasidan tayyorlab Toshkentga qancha QVZlarga, jamoalarga yordam berib ssenariylar yozib, o'shalarning orqasidan tirikchilik qilib shu Farhod madaniyat saroyiga uylanishimga to'g'ri kelgan vaqtda uylandim va uylanganimdan keyin Farhod madaniyat saroyi ustozlarimiz bor, akalarimiz bor, ko'rib turib mana shu yerda katta bo'lganimni ko'rib turib qiyin madaniyat saroyiga qurilish kollejida o'qigan o'quvchi qurilish kollejini bitirgan bolani madaniyat saroyiga ishga olish juda qiyin. Ha, mana shu yerda akalarimiz mana shu talantimni, mana shu chizgan rasmlarimni ko'rib mana ularga bo'lgan hurmatim, tarbiyamni ham biladi ular qanaqaligini. Ularga bo'lgan hurmatimni biladi. Men ularni hurmatini bilganim aka-ukachiligim, mehr oqibatligimiz bilan taqdirdi mana shu nimasi Farhod madaniyat saroyiga ishga olildi men. Mana shu uylandi, erta bu oilasini boqishi bor degan gap bilan biz Farhod madaniyat saroyiga to'garak rahbari Rajabov Qalandar Ismat o'g'li pirografiya yog'ochga kuydirib chizish to'garagi rahbari bo'lib ishga kirdim. Rahbar bo'lib kirdim. 2016-yilmi bu? 15mi? 16. 16-yil. 16-yil Farhod madaniyat saroyiga ishga kirdim. O'shandan keyin Farhod madaniyat saroyida shu bolalarga o'rgatib 4 yil davomida, 5 yil, 4 yil davomida bolalarga o'rgatib shogird chiqardim, ozmi ko'pmi? Qo'lini to'g'irladim, o'rgatdim. Qalandar aka, biz qayerdamiz hozir? Hozir Farhod madaniyat saroyida. Bu Farhod madaniyat saroyi meni ishxonam. Shu yerda yoshligimdan beri shu yerda tarbiya olganman. Shu yerda ustozlardan o'rganganman, nima yaxshi, nima yomon. Farhod madaniyat saroyi Navoiy shahrini, ne to'lka Navoiy shahrini, butun respublikada tadbirlarni nima deydi? Bayramlarni o'tkazib berish uchun Navoiy shahrini yosh-yosh san'atga qiziqqan bolalarini tarbiyalash uchun xizmat ko'rsatadi. Bu yerda Hamdam Sobirov, Farux Raimov Navoiy shahridan qaysi ijodkor tanilgan bo'lsa, qaysi ijodkor tanilib kelayotgan bo'lsa, mana shu dargohni ostonasiga borib taqaladi ularni. Kelib chiqishi. Qaysi qanday san'atga kirib kelgani mana shu Farhod madaniyat saroyining ostonasidan boshlanadi. Ham ijodi shu yerdan boshlangan ular. Hamma Navoiylik ijodkorlarning ijodi ana shu dargohdan boshlangan. Marhamat. Ketdik. Yuring. Mana shu Farhod madaniyat saroyida diplomlaringizni ko'rsatmaymizmi? Ko'rsatamiz. Mana bizda diplomlar. Hazil. Bu Navoiy kon metallurgiya kombinatiga qarashli mana shu Farhod madaniyat saroyiga minglab yoshlar keladi. Minglab yoshlar mana shunaqa konkurslarda, katta-katta tanlovlarda butun dunyoda mana shu yerda diplomlarda butun dunyoga borib bolalar
raqs gruppalari, guruhlari, cholg'u gruppalari butun dunyo bo'ylab aylangan va natijasi ko'rib turganlaringizda mana shu yerda bo'ldi. Boy aytganimda bu dargohda mana shu madaniyat saroyi, Farhod madaniyat saroyida Suhrob Kenjayev, Sherzod Davronov, Hamdam Sobirov, Farruh Raimov, Dilsuz shunga o'xshagan yana ham Ma'ruf Nosirov, Million jamoasi mana ko'zga ko'ringan, xalq tonigan mana shu hammasi Navoiy shahriga tegishli, Navoiy shahridan borgan san'atkorlarning hammasini dargohi shu yer. Mana shu diplomlarni mana shu yo'laklarda yurib, tarbiya olib, mana shunday ijodda davom etib kelyapti hozirgacha. Qoyil gap bo'lishi mumkin emas. Men bu yerda mana qo'lga kiritilgan yutuq. Bular yana yutuqlari 10 dan yoki 100 dan biri, to'g'rimi? Ha, 10 dan bir qismi desak ham bo'ladi. Bu diplomlar 10 dan bir qismi. Endi joy yetmagan. Joy, ha, diplomlar uchun o'sha alohida diplomlar uchun ajratilgan joy ozgina, kichkina, kamroq bo'lgani uchun diplomlar qaysidir qismi faqat shu yerda. Qolgan qismlari esa bolalarni o'zida, to'g'ri, ustozlarda, xonalarda xonalarni ham ko'rsataydik. Agar vaqt bo'lganda. Farhod madaniyat saroyiga endi ishga kirgan vaqtingizda dastlab sizga million jamoasidan, undan keyin maksimum jamoasidan takliflar bo'lgan ekan. Ya'niki jamoaga kelib qo'shil, biz bilan bir safda bo'l degan. Lekin siz million jamoasini ham, maksimum jamoasini ham taklifini rad qilgan ekansiz. Bunga sabab nima bo'lgan? Bunga ko'plab sabab bor. Lekin men bitta sababni aytaman. O'zi taklif rostdan bo'lganmi? Bo'lgan. Borgan hamman. O'sha million jamoasi taklif qilganda ham borib gaplashganman. Maksimum jamoasi tashkil bo'layotganda ham borib ishtirokim bo'lgan o'sha yerda voqealar, o'sha gaplashishlar bo'lgan hammasi. Men bu yerga qaytib kelib ishlarimni hal qilib, bitta javobim bularga bormaganim sababi men 10 yil QVZda o'ynab, QVZda ssenariy yozib, prodyuserlik qilib o'sha jamoalarga o'sha tayyorlab hammasini qilib kelib 10 yil davomida ijodim o'zimga o'zim so'z berdim. Men shuncha harakat qilib, shuncha bola, shuncha tarbiyalab, shuncha bolani QVZchi qilib QVZga tayyor aktyor, QVZga tayyor ssenaristlar qilib tarbiyalading. Nima rezultati qani? Ha, men hozir borib turib, u yoqda ham ikkinchi planda o'ynab tursam, meni orqamda turib qarab turgan shogirdim bo'ladimi yoki tayyorlagan QVZchilar bo'ladimi? Ular baribir bir marta bo'lsa ham aytadi. Faqat orqada, faqat orqada. Yer aytdim. Yo'q. Har bir odamni qiladigan ishi, har bir odamni qiladigan ishi o'ziniki bo'lishi kerak. O'ziniki. O'ziniki va o'ziga tegishli bo'lishi kerak. I o'zi oldinda bo'lishi kerak. Chunki har bir ishi uchun odamzod o'zi javob beradi. Men million maksimum jamoalariga bormaganimning sababi ikkinchi bo'lishni xohlamaganim sabab. Orqada turib ijod qilish, ko'rinmay turib ijod qilgim kelmadi men. Chunki 10 yil men orqada turib deydiki, pingislab ketdim. Yo'q, rostdan nonni turib. Tushunib, tushunib. Namlanmadiki? Mana shunaqa bo'lib qolay dedim. Xo'p, sahnaga chiqaman men, demadingizmi? Million jamoasiga ham yoki maksimum jamoasiga ham men sahnaga chiqmoqchiman degan bir taklif berib ko'rmadingizmi? Balkim ular birinchi sizni avtor sifatida taklif qilib, keyin sahnaga chiqarish niyat qilgandir. Shunaqa bo'lgan. Shuni maqsadlari shu. Ha, vaqt kutgingiz kelmadimi? Vaqt kutishda ham emas. Nu mana million jamoasida ko'zga ko'ringan juda ko'p zo'r aktyorlar. Juda ham zo'r. Mirkomil aka, Alisher aka, hammasi. To'g'ri. Hammasini o'zini nimasi bor? Nima deydi? O'rni bor. Ha, o'rni bor. Ha, ularni oldida o'rin olishimga ancha yil ketib qoladi. O'sha 1 yil yo'qotganim, Rossiyaga ketib 1 yil kollejga 1 yil qolib ketganim, o'sha menga juda ham og'ir ta'sir qilgan.
Ben vaxt o'tkazishni yomon ko'raman. Yomon ko'rib qolganman. Behuda vaqt o'tkazish menga qo'rqinchli holat bo'lib qolgan. Hayotimda behuda vaqt o'tkazish qo'rqinchli. Sababi juda ko'p behuda vaqtim o'tib ketib qolgan. Agar men hozir o'zimga aytaman-da, kimdir menga o'sha payti bir og'iz, "Ey, mana shunday bo'ladi ertaga, sen bo'lasan shunday, o'qi yo bo'lmasa mana sport bilan shug'ullan." Ko'p jurnalarimga hazil qilaman-da, agar men 10 yil davomida ketkizgan umrimni sportga, bironda boksga yili nimaga berganda edim, men hozir juda ham katta chempion bo'lgan bo'lardim deyman. Lekin hozir aytaman, "Ey, Xudoga shukr. Hozir ham berganiga shukr. Xuddi shunday i davom etishim kerak deyman. Lekin har doim bundan buyog'iga vaqtimni ketkizishdan juda ham qo'rqaman. Maksimum millionga ham kirmaganimga sababi shu. Vaqt yo'qotib qo'yishdan qo'rqaman. U aktyorlarning orasida men o'sha aktyorlarning darajasigacha chiqishim uchun ancha vaqtim ketib qolishi mumkin. O'shani o'ylab maqsadida chetda ijod qilib ko'rinay. Yaxshiroq tanisin meni. Keyin men borib o'zim aytaman. Maylimi sizlarning jamoalaringizda o'ynasam mana jamoam bilan. Yo'q demas. Yo'q demas. Xo'p, demak, mehmonxonada olinadigan bo'ldi. Birinchi chaqirdingiz, gaplashdingiz va ko'nglingiz sezdimi? Misol uchun, baribir ularga ham nimadir va'da bergansiz-ku. Mehmonxona ham shunchaki sizlar u yoqda band qilishlariga qo'ymaydi-ku. Va'da, va'daga keladigan bo'lsak, unaqa va'dalashib nima qilganimiz yo'q. Ochiqcha ishonib bir-birimizga ular bizdan bilaydi, shu avval ham chiqqanmiz, va'inla qilganmiz, ko'rgan. Biz shunaqa taklif berdikki, bize şu yerden sizde mehmonxonangizdan foydalanamiz. Evaziga bizden sizge reklama şu. Bize eğer yaxshi bo'lib ketadigan bo'lsak ham sizden pul talab qilmaymiz. Siz ham xuddi bizga xuddi shunaqa muomalada bo'lishingizni so'rab qolaydi degan maqsadda boshlaymiz. Do'stlik bo'lsin har qanday holatda ham. Zo'r bo'lsa ham, yomon bo'lsa ham. Zo'r bo'lsa ham, yomon bo'lsa ham aka-uka bo'lib bir-birimizga nafimiz tegadigan qilib shunaqa gaplashganmiz. Tushunarli. Va Sayfulloh izlab seriali Klaviho Gujiferida boshlangan. Boshlangan. Xo'p, birinchi qismi 21 fevral kuni, ya'ni 2021 yil 21 fevral kuni qo'yildi YouTube'ga. Qanaqa bo'ldi? Birdan yaxshi bo'lib ketdimi yoki qanchadir vaqt o'tgandan keyin yaxshi bo'lib ketdim? Yo'q, birdaniga ham menimcha o'ylayman, hech qaysi ish birdaniga yaxshi bo'lib ketmaydi. Birinchi seriyamiz 8000 prosmotr bo'lgan. 8000 ta odam obunachi. Obunachimiz yo'q edi. Prosmotr bo'ldi. Prosmotr 8000 ta bo'lgan. Bizaga komment qiziqdi o'sha payt. Kommentga kirdik. Kommentni har ikkita kommentning birida davomini kutamiz degan so'z bilan rahmat. O'sha motivatsiya birinchi qismimizda davomini kutamiz degan muxlislar, keyingi qismlarda davomini kutamiz degan muxlislar sizlarga chin qalbdan rahmat deymiz. Shuncha odam, million odamni tabassumi bo'lishiga hissalaringiz tegdi. Bizda harakatda sizlarni so'z bilan boshladik. Barcha muxlislarimizga 600 ming obunachimiz bo'lsa ham 600 mingdan ko'p obunachi hisoblaymiz. To'g'ri. Ana shu musofirda yurgan qanaqa Sayfulloni izlab serialini ijodkorlarini kim tanisa, hammalaringizga rahmat. Chunki sizlarga yoqdi, qarsak chol deylar, bizda mana shunday kunlarga, mana shunday olqishlarga ega bo'lib turibmiz. Rahmat. Xo'p. Hech qachon kam bo'lmaylar. Ilohim, ilohim, rahmat kattakon. O'sha vaqtda ham sizga qanaqadir bir rejangiz bo'lgan ekanda, bu yoqda xuddi shu Sayfullohni izlabga o'xshagan nimadir qilish. Yo'qotib qo'yganim, men semen zavoddan ishdan chiqib ketganim menga juda ham qattiq udar bo'lgan. Vaqt temasida, vaqt masalasi bo'yicha qattiq azob yeganman men. Ishimni yo'qotib qo'ydim-da. O'sha ishni ushlaganimda edim. O'sha Rossiyadagi puldan ko'p pul topgan bo'laydim men semen zavodda. Maqsadim o'sha bo'lgan kelganimda. O'sha Rossiyadan turib, O'zbekistonda turib, Rossiyada ishlagan pulimni ishlamoqchi edim. Semen zavodga kiruvdim, xursand edim. Lekin bir yil qolgandan keyin ichimda nimadir so'nganday bo'ldi. Qo'rqdim. Nima qilishimni bilmay qoldim. Nima qilishimni bilmay qolib, baribir odam depinib qolsa yomon bo'lar ekan aka. Albatta. Men o'shanda ham ko'p vaqt yo'qotib qo'ydim.
Sayfullo geçe mi vaktim? Bana bu, ben Farhod Madaniyat Saroyiga kirganimcha vaktim ko'p ketib qolganman. 4 yilda? 4 yil. 4 yil. 4 yilda aytdim, shogirdlar chiqardim. Lekin behuda ketkizganim yo'q 4 yilda. Hamkasblar orttirdim. İşlerimni ko'rsatdim odamlarga. Niyatim bor edi. Niyat qildim. Ana shu ishlarimni juda ko'pchilik ko'radigan payti o'sha kuni mana shu ishlarimni ko'rsataman. Mana shu ishlarni qilib bilaman. Bunaqa rasmlarda hali juda ko'pchilik yo'q, to'g'rimi? Ha. Ustaxonangizga boramiz hozir. Boramiz. Shuni ko'ramiz. Xo'p. Hozirgina Qalandar akaga ham aytayotgandim. Qalandar aka, siz haqiqiy san'atkor ekansiz deyotgandim. Buni sababini hozir mana bilasiz. Mana bu bizani dars o'tadigan xonamiz. Mana shu yerda bolalarga o'rgatib to'garakdan hunar o'rgatamiz. Mana shu yerda mana shu ishlarimiz bolalar qilgan, o'zimiz qilgan ishlar. Haqiqiy bir san'atkorona bir yuksak did bilan qilingan, juda ham go'zal. Mana bu hammasi o'zingiz chizgansiz-a bu yerda? Ha, bolalar ham chizgani bor. Endi o'zi ko'rinishdan bilsa bo'ladi, kim qaysini bola chizgan, qaysini o'zingiz chizgan odam chizgan. Xo'p, buni qanday o'rgangansiz endi? Menimcha bu uzr, oz gapingiz bo'ldim. Men Toshkentda ham ko'rmaganman. Balkim bordir. Endi birinchi hayotimda birinchi marta aynan o'sha taxtaga bunaqa rasm chizish, kuydirib rasm chizish degan narsani bilyapman. Yog'ochga kuydirib chizish bizda hali rivojlanmagan uncha. Avval bo'lgan dadalarimiz vaqtida vijganiya deb atalgan bu yo'nalish. O'sha yo'nalish hozirga kelib piragrafiya degan yo'nalishni olgan. Internetlarda piragrafiya deb yozilsa, xuddi shu ishlar ma'lumoti chiqadi. Biz ham o'shandan ko'rib, nima deydi, ko'p harakat qilib, o'rganib, shu samouchka deydi-ku, o'zi ko'rib o'rgangan va ustoz alohida o'zi ko'rib o'rgangan alohida. Nima ustozingiz bo'lmagan sizda? Bu yo'nalish bo'yicha ustozim Google, Google bo'lgan, internet bo'lgan. Va mana shuni chiroyli. Qachon boshlangan bu ish? Bu ishim anchadan oldin rasm chizib turardim, hobbi edi. Zerikkanimda yoki bo'sh vaqtimda rasm chizardim. O'sha kelib-kelib yog'ochga bir harakat qilib ko'rsam, o'xsharmikan deb o'sha kuydiradigan moslamalarni olib, vijigatel deydi. O'sha vijigatellarni olib, nima deydi? Repetitsiya qilib, chizib kuydirib, buzib, qaysidir joyda o'xshamay qolgan joylari ko'p bo'lgan. Yana o'sha harakat bilan natijasi ko'ringan. Bu buyurtmaga ham ishlaysizmi? Ya'niki oddiy odamlar bilan bunaqa portret shaklida ham rasmlarni chizib berasizmi? Albatta, agar buyurtmaga bo'ladigan bo'lsa, agar o'sha Instagram profilimga murojaat qilishsa, o'sha buyurtma qilishsa, men o'sha portret bo'ladimi, odam rasmi yoki yaqin a'zolari yoki gullar, manzaralar farqi yo'q. Agar buyurtma bo'ladigan bo'lsa, bemalol qabul qilib, chizib berib jo'natib yuborishimizning o'zi dastavkalar avjiga chiqqan-ku. Demak, o'sha kimga xuddi shunaqa bir go'zal bir o'zini yoki yaqinlarining surati kerak bo'ladigan bo'lsa, Qalandar akaning Instagramiga yozishadi. Va sizlarga o'sha tez orada uni chizib yetkazib berishadi. Albatta, kelishilgan, ya'ni o'zaro kelishuv asosida bo'ladi bu. Albatta. Bemalol qo'rqmasdan Ergash tog'alaringizga aytaveringlar. Ergash tog'alaringiz bu ishlarni ham qilib biladi. Juda ham go'zal. Birinchilardan bo'lib chizgan rasmingiz qaysidir? Birinchilardan bo'lib chizgan rasmlardan mana shu. Boshida birinchi boshlagan rasmlarimni bir qilib ko'ray qani, o'xsharmikan deb boshlagan rasmlarimni mana shu Rajabov Qalandar. Endi o'sha payti o'zimizdan bir iz qoldirib boshlasak, mabodo bu ham tarixlardan qolib, bu yerda RQ ekan, kim ekan bu deb izlansak bo'ladi-da. Va Instagramga buni qilib yozdim. Shunaqa. Juda go'zal, juda go'zal. Hoy. Bizga ham sizlarga ham bir kichik sovg'amiz bor. Surpriz. Intervyu oxirida nasib bo'lsa, sovg'a qilamiz. Qanday go'zal. Xudo xolasa kutamiz. Qani hamma kutadi, qani nima ekan bu sovg'a deb, xudo xolasa. Xudo xolasa.
Ahırda görürsün. Rahmet kettik. Rahmet. Yaşı rahmet. Selam. Selam. Yaşı okuyup selamın. Beş mi? Beş. Kayfullah'ın izle bir görürsün mü? Hayır. Ağzın için çıktım ki yaptın. Yine oldu. Yine çıkardım. Yine çıkardım. Kite yaptın. Yakında çıkardım. Peki yaşı okuyla. Sürkün işlerini karayla. İşletmeyle. Bize yapır yaptı otomalar. Hiç kıskayasın hakim. Yok işletmesin mi sürkün işleri? Yok. Yok ana işletmeyle. İşletmeyle. Fakat kuluyla, fakat karayla, işte içinde terbiyeli, joylarını kuluyla, otomalarız, mihribon bölüyle. Hop mu? Hayır. Tongolarız, amakilarız bulan yakışı bölüyle, hop? Hayır. Bana deyiz. Bravo. Ayet koymak için bu uyuşturulmakken hazır. Şunu da resim çizdirip çıkartkendik. Ben kösetten korup kaldım. Bolalar Ecevdet Merkezi oldu da. Küçük muhlislerimiz görüp kaldı. Kutuma geldim lakin şu derecede küçük muhlis. Ne cinsin su yok işte. 1, 6, 4, 5, 6. Maledis, maledis. Sayfullah'ın izleyip cemaatı azoları milyon, maksimum, bravo, dizayn, cemaatları rakabatçı deyip bilirsiniz mi? Yoki kun kelib raqobatchi bo'lishi mumkinmi? Ya'niki alohida bir jamoa sifatida konsert dasturlari tashkillashtirib, katta konsert dasturlari berishi mumkinmi? Raqobatchi bo'lishi mumkin. U turgan gap, chunki bitta oqimda, bitta yo'lda biz, o'sha san'at yo'lida konsert berish bo'lsa agar, o'shanda raqobat paydo bo'lishi mumkin. Konsert beradigan vaqtga kelib qolsak biz tenglashish lekin tenglashish bizaga emas. Biz tenglasha olmaymiz. Chunki ular bizdan oldin qilib o'rgan, qiladigan ishini hozir biladi ularni kimligini. Biz ularga tenglashish yoki ularni yutish degan maqsad unaqa narsa bo'lishi mumkin emas. Chunki bizaga ustozlik qilmagan bo'lsa ham, ular ustoz maqomida. To'g'ri. Ular ustoz maqomida. Ular ishini qilib o'rgan. A biza davomchilari biza. Raqobatga keladigan bo'lsak, bir yildamiz, raqobat bo'lishi mumkin. Raqobat bo'lishi mumkin. Agar biza konsert darajasiga borgan kunimiz, raqobat boshlanishi mumkin. Xo'p, mana Rossiyada konsert berdingiz-da. Men tushuna olmagan jihat, sizlar konsertlaringiz qanaqa bo'lgan bo'lishi mumkin. Tasavvurimiz yo'q hozir. Men misol uchun sizlari o'sha joydagi hazillar bilan bilganmiz, ko'rganmiz, lekin sahnada baribir ko'rmaganmiz-da. Aynan Sayfullohning izlab tarkibini o'zini, aynan uchovlaringiz o'zini deylik. Qanaqa bo'ldi konsert? Qay darajada kutib oldi? Qay darajada sizlar ko'ngillaringiz to'ldi shu narsadan? Konsert Moskvadagi konsertimiz juda ham mehrli bo'ldi deb aytamanmi? Kutib olish musofir odamlarni yuzidagi sog'inch bu aytganimda bizani sog'inchli, nurli yuzlar kutib oldi. Tomoshabinlar haqiqatan ham 5 yil, 6 yil, 3 yil, 4 yillab kelmagan musofirlar keldi. Shunaqa quchoqlab tortib rasmga tushyapti men bilan. Ularga faqat nima deydi? Bizani ko'rish kerak ekan ularga. Men shuni sezdim. Chunki bizga qishlog'idan borgan mehmonday kutib oldi bizani musofirlar. Boshlari omon bo'lsin, rahmat. Hammalari juda ham maza qilib, o'sha jaydari bizaga shu qishloqda jaydari bollariga qaraganday tabassum nur bilan tomosha qilib o'tirdi. Siz hozir buni tushuncha hol bizada yo'q, konsertlaringiz qanaqa bo'ldi deydigan savolingizga kelgan bo'lsak, biz bu yerga borganimizdan keyin restoranda, kafeda endi Moskva katta davlat bo'lganiga qarab, unaqa katta zallar, konsertlarda nima deydi, katta zallarda berish sal muammo tug'dirar ekan. Men u yerda borib bildim buni. Ya'ni tashkilotchilik masalasi. Tashkilotchilik masalalari bo'yicha u yerda. Borib bizga kirib restoran, endi choyxona yoki nima bo'lsa, kafe bo'lsa agar, u yerda konsert beradigan programma sal boshqacharoq bo'ladi, muhitga qarab qilinadi. O'tirib o'sha mehmonlar kelib o'tirgan, qanaqa mehmon? Ayollar, erkaklar. O'sha kichik muhitga qarab chiqib kelinadi. Bizani Moskvada qo'yilgan konsertimizni qo'ymayotganimiz yoki ma'lumot bermaganimiz sababi ham restoranda berganimiz.
kichik joyda berganimiz, ko'rinish, atmosfera kichkina bo'lgani uchun ovozlar, mikrofon, kolonka, shunaqa muammolari borligi uchun odamlarga sifatsiz narsa ulashishdan ko'ra qo'y, buni qo'ymaymiz. Boshqa ke borganimizda, endi bu safar borganimizda konsert, xudo xolasa, konsertni zal gaplashib, nima deydi, o'sha konsert ko'radigan ona tomoshabin faqat yeb ichish emas, faqat ko'radigan tomoshabinlarga qilib, keyin boramiz deb maqsadni yana ham kattaroq tashab keldik deb. Xudo xolasa. Qo'ymaganimiz sababi o'sha kichikligi uchun holat noqulay. Ko'rinish yaxshi emasligi uchun konsertimizni qo'ymadik. Konsert qiladigan bo'lsak agar bizani konsertimiz QVZ bo'lmaydi. QVZ keyin mayda hazillar, unaqa hazillar qilmaymiz. Bizda konsert qo'yadigan bo'lsak, teatrlashtirilgan show dasturi qilmoqchi biz, xudo xolasa. U yoqda o'sha obraz, o'sha Sayfullonni izlab ijodkorlarimiz o'sha Sayfullonni polni komandasi bilan birga chiqib, o'sha holat, atmosfera, qishloq, mol, o'sha holatni odamlarga nima deydi, taftini berib, konsertni kinodek qilmoqchi biz. O'sha holatni, shamol bo'ladimi, yomg'ir bo'ladimi, o'shalarni hammasini qilib, rekvizitni, obyomni, masshtabni qilib xalqqa haqiqiy teatrlashtirilgan show, yangi hali O'zbekistonda teatrlashtirilgan show konsert dasturi menimcha bo'lmagan bo'lsa kerak. Men teatrda odamlarni teatrga bo'lgan qiziqishini uyg'otgim keladi boshidan. Teatr yoqadi odamga. Teatr menga juda ham yoqadi. Hayotda ko'z oldingizda voqea bo'lib tursa, juda ham yoqimli hisoblanadi. Men niyatim bor, mana bolalar bilan niyatimiz teatr teatrlashtirilgan zamonaviy show qilsa, bu men o'ylayman juda ham qiziqarli bo'ladi, o'ylayman. Shunga qarab xudo xolasa marrani kattaroq olib, harakatni ham o'shanga yarasha qilib, xudo xolasa ishlarimizda olib boraveramiz ijodimizda. Xudo xolasa. Kanal ochildi, birinchi qism qo'ydi, 8000 ta tomosha qilindi. Endi motivatsiyani aytib o'tdingizlar, ya'niki o'sha hamma odam davomini kutamiz deyishdi, biz shundan motivatsiya oldik. Lekin 8000 ta prosmotr bu aslida kam, aynan bu ish uchun ham juda kam. Baribir nima bo'lsa ham bu yerda jamoaviy mehnat bo'lgan. Xo'p, birinchi ommalashuv nimadan boshlandi? Qachonga kelib seriallaringizni o'sha ko'pchilik odam, kelinki bir 100 minglab odamlar talab qila boshladi yoki ko'ra boshladi. Birinchi millionga chiqqan seriallarimiz 10-chi seriyadan keyingi seriyalar hisoblanadi. Ha, 10-gacha ham demak million bo'lmagan. 500, 600, 700. Ha, 400 ming prosmotr, 500 ming prosmotr. Birinchi shu 400 ming prosmotr qaysi bir seriya bo'lgan? 400 ming prosmotr bo'lgani 400 mingga chiqadigan prosmotrga kelgan darajada o'sha vaqtda gaday obrazi qo'shilgan. Ha, 3-chi qismdan boshlandi. Chunki gaday obrazi bilan birga aktual voqealar qo'shib boshladik. Aktual voqea qo'shib boshlaganimizdan keyin o'sha 300 ming, 400 ming, 500 mingga ko'tarilib boshladi. Biza vaqtida o'sha bir sutka hisoblaganda, bir sutkada 100 ming prosmotr bo'lgan. Bizani birinchi millionimiz o'sha bo'lgan. Ha, to'g'ri. Birinchi millionlaringiz qaysi bo'lgan degan savolingizga bizani birinchi millionimiz 100 ming prosmotr bo'lgan. O'sha bizani birinchi millionimiz bir kunda. Bir kunda. O'shanda 1 milliondan xursand bo'ldim. Ha, birinchi 1 million, birinchi 1 million mafiyada biz. Mafiyada. Mafiya yula o'sha tag'am mafiyaga aloqador ekan degan qismimizda bir sutkada bir kunda 1 millionni urdi. Bunda endi 100 mingga xursand bo'lgan tasavvur qiling, 1 millionni qanday ichish. Bu juda katta natija aslida. O'zi umuman har qanday kontent uchun ham bu juda katta natija. Intervyu uchun ham, film uchun ham, klip uchun ham, kulgu jamoalarining konserti uchun ham bu juda ham zo'r natija. 1 million prosmotr. Xo'p, demak, 1 millionlik davondan ham oshdingizlar. Serialda boshqa-boshqa qahramonlar bor. Ular nima uchun kerak bo'ldi? Va ular qachondan boshlab ularni taklif qila boshladingiz? Va kasting ham bo'ldimi ular uchun alohida?
kastingni kastingni unaqa kasting qilib nima qilganimiz yo'q. Chunki aktyor o'ynatadigan aktyorim bilan kelganda men gaplashaman. Birinchi qaysi aktyorni o'ynatsam oldin gaplashaman. O'sha o'ynatsak birga ko'rishib, uchrashib gaplashamiz. Men u odam haqida ssenariy yozadigan bo'lsam, u odamni bilishim kerak. U bilan suhbat qilamiz. Tushadigan bo'lsa agar ikkita syomka, uchta dubl, to'rtta dublda bir sinab ko'ramiz. Kastingimiz shunaqa davom bizda shunaqa bo'ladi. Serialga chiqamiz syomkaga, o'sha aktyordan foydalanishimiz kerak va men tushuntiraman. Men shuna shu yerda shunaqa asliga holatni qilib bering. Uchta to'rtta dubldan keyin aniq bo'ladi. O'sha aktyor shu obrazga to'g'ri keladimi yoki to'g'ri kelmaydi. Shu bilan birgalikda aktyorlarni joylashuvi ham, serialda kirishi ham shunga bog'liq. Keyin men keyingi ssenariyni yozishimga ham aktyorlarni o'zi qanaqa obrazini, o'zining obrazini qanaqa olib borishiga qarab boraman. Kastingimiz shunday. Sayfullonni izlab aktyorlar keladigan bo'lsak, Sayfullonni izlab serialda glavni aktyorlardan mana shu ko'rib turganlaringizdek, mana shu va qolgan ishtirokchi aktyorlarimiz ssenariyda bor va u ishtirokchilarimizni har doim serialda ishtirok etadi deb ayta olmayman. Chunki qancha serialda ichida qancha bosh qahramon bo'lsa, shunga yarasha ssenariy ham kattaroq bo'lishi kerak. O'sha uchun xudo xolasa bu Sayfullonni izlab jamoasi juda katta, juda ham ko'p aktyorlari bor. Birgalikda katta kino faqat Sayfullonni izlab seriali emas. Boshqa hajvi kinolarda o'zimizni xudo xolasi sinab ko'ramiz. Faqat yumor yo'nalishida bo'ladimi? Kulgi yo'nalishi yoki faqat yumor melodrama, drama ketaveradimi? Ha. Chunki Sayfullonni izlabdi ichida ham yumor ham bor, melodrama ham bor. Deb o'ylayman. Qaysidir tomonlama zo'r bo'lmasligi mumkin, lekin oz bo'lsa-da bor. Bunga buni bo'lishiga sabab ham keyingi ijodimizda kino oladigan bo'lsak, har xil yo'nalishda sizlarga taqdim etamiz, xudo xolasa, muxlislarga. Hayotingizdagi eng og'ir kun deya xotirangizga muhrlangan kun bormi? Yo'q. Hayotimda eng og'ir kun, eng yomon kun degan narsa umuman yo'q hayotimda. Bundan keyin ham bo'lmasin. Allohim. Odamzod qancha mani hayotimda, mana shu kunim yomon kunim, mana shu kunim eng yomon kunim deb eslab yurgan odam o'ziga zulm qilgan odam. Yozib qo'yadi-ku. Eslamasdi kerak aka. Qoldi. Bo'lgan taqdirda ham. Lekin men mana shu yoshimga kelganimgacha qora kunim, eng yomon kunim, eng rasvo kunim deb hisoblayotgan kunim yo'q. Hamma kunim zo'r kunim. Otam yonimda, onam yonimda, farzandlarim, singlim, yaqinlarim yonimda. Qanday qora kun bo'lishi mumkin? Eng zo'r biza, eng zo'r men. Biza, eng mana har doim eng zo'ri bo'lib aytish kerak. Har doim zo'r bo'lish kerak-da mana. Qanday deydi? Bitta yomon narsani olib ichingizda olib yuraversangiz, foydasi yo'q narsa-da bu. Qora narsa-da u. Qora sizni qorari olib yuradi qora ichingizda. Shuning uchun bo'lgan taqdirda ham bo'lmaydi, yo'q deb turish kerak. Lekin o'zi bo'lganasiz? Yo'q. Yo'q. Bo'lib turib yo'q demayapsizmi shuni? Yo'q. Qora kunim yo'q. Ilohim bo'lmasin. Bo'lmasin. Eng oliy mukofot nima siz uchun? Oliy mukofot? Eng oliy mukofot ota-onamning roziligi. Ota-onam mendan rozi bo'lib ketish kerak hayotidan. Boshqa mukofot kerak emas. Rozi bo'lib ketsalar menni farzandidan. Qay darajada farzandlik burchimni ado qila olayapman ular oldida deb o'ylaysiz? Noo'rin xafa qilmayapman degan bir taskinlaringiz bormi o'zingizga? Shu kungacha aka hozir
Baya kıvızıca, sanatta, köçede yurdu. Vaka orada özünü bulmadı, vaka orada özünü bulmadı. Ben çok joyda ailemge yordam bermegen joylarım bugün. Bu orkada. Bana işke kırmasımdan oldun. İşke kırmasımdan oldun. Ot şey yoshlik paytlarim, yordam berishga kiradigan paytlarimda men qaysidir joyda yordam bera olmaydigan vaqtlarim bo'lib qolgan. Hozirki kunga kelib nima deydi? Hozir qaysi qora kuningiz bormi yo qora kuningiz bormi degan savolingizga aytaman. Hech qachon qora kun men qora kun yo yomon kun degan kunimiz bo'lmagan. Mana hammasini o'sha oilaviy kelib otam, onam va ularni nima deydi? Uyaltirgan joyim bo'lmagan yoki bir orqalaridan bir yomon gap eshitadigan gaplar qilmaganman. Ishonadi, ishonch o'rtada ishonch bor. O'sha ota-onamni orzu-havasini farzandidan kutgan ota-ona, har doim ota-ona farzandidan orzu-havasini kutadimi? Men uni juda ham yaxshi bilaman. Ota-onamni orzu-havasini inshaalloh yonlarida turib, yelkama-yelka turib oxirigacha roziliklari uchun harakatda yuraman. Undan buyog'iga ham. Undan oldin ham ota-onam har doim boshimni uchida hayotimni o'sha tojida turgan ota-onam. Chunki oyog'imni ham bergan. Osha mani shu dunyoga nafas olishimga sababchi insonlar har doim taxtda o'tirish kerak. Taxtda. Har doim taxtda o'tiradi ota-onam. Xayrli bo'lsin niyatlaringizga. Xudo xolasa. Lekin qora kunim bo'lmaydi. Xudo xolasa qora kunim bo'lmaydi. Bo'lmasin ilohim. Ilohim. Sayfullo ana shu yer Sayfullo sunnat to'yida ustadan qochib mana shunday kelib shu daraxtga chiqqan joyida sher. Mana shunaqasiga tarmashib. Yo, keltirmayman dedi. Tosh. Tosh deyapman degan joylari bor sher bo'lganda. Narvonni olib kel. Tosh. Bor, narvonni olib kel. O'sha payt qo'rqqandan zippa yugurdi-ga sirali berdi. Hozir odam qo'rqadi-yu chiqishga. Chiqishga-mi? Tosh, o'z muncha kesadi. Tosh degan joylari. Qanaqadir kutilmagan ravishda bir nima deydi, favqulodda holatlar ham bo'lganmi? Kimdir yo oyoq qayrilib singan yoki yo unaqa yomon voqealar bo'lmagan. O'sha bo'lmasligi uchun ham o'sha ehtiyot bo'lib. O'xshamasa mayli, o'xshamay ketsin, no hamma sog' salomat bo'lsin deganda. Lekin xavfli holatlar juda ko'p bo'lgan. O'zimiz ichkarida ko'pchilik bilmaydi. Xo'p, ayting o'shani. Xavfli holatlar qanday? Birinchi xavfli holatlar jiyanlarga bu shapaloq. Ikkinchi xavfli holat endi baribir mana bitta seriyada qabrdan chiqqan joyim bu. Mana shu mana sherda olingan. Chuqur holi ham turibdi. Ha, endi aktyorlar, rejissyorlar holatlardan bir o'ylab ko'rdik, qabrstonda qilmoqchi bo'ldik, lekin nima deydi? Odam o'zi baribir ichidan qo'ymay ekan. Bunaqa narsani. Shuning uchun mana shu yerda qozib, shu yerda atmosfera qorong'ulikda qilishga harakat qildik. Mana shu yerda kechqurun qorong'uda ko'mib, baribir berdi bo'lsa ham qo'rquv baribir. To'g'ri. Bo'lar ekan azizlar, qiyinchiligi o'ziga yarasha bor. Bo'lgan. Keyin mana bu yoqqa kelsak qo'noqlar va zukkolarda hazillar sifati bo'yicha qoraqalpoqlar, shuningdek navoiyliklar ham ancha yuqori o'rinda turadi. Respublika bo'yicha aytayapman. Buni endi hamma tan olgan, muxlislar ham tan olishgan. Navoiyliklarning hazillarida kuchli tomoni nimalar bilan bog'liq deb o'ylaysiz? Navoiyni kuchli tomoni hazillar bo'yicha, hazillarning orasida shu hazil yozish, ssenariy yozish bo'yicha navoiyliklarni kuchli tomoni navoiyliklar har tomonlama ko'rib yoza oladi prikolni. Har tomonlama. U navoiy bo'lsin, yo bo'lmasam boshqa
Şahs. Qanaqadir kasb egasi bo'lsin, har bitta kasbga kirib chiqa oladi. Navoiyni o'sha hazil yozadigan bolalar o'sha novvoy bo'lib oladi. No haqiqiy novvoy yoki haqiqiy o'g'rining roli bo'lsa, haqiqiy o'g'rining rolini o'yna oladi. O'sha prikol yozadigan odam shuncha mahor nimasini o'zini qo'yib qilyaptimi? O'sha o'ynaydigan hazilida o'g'rining rolini o'ynash kerak bo'lsa, o'g'ri qanaqa o'ynaydi? O'sha qanaqa holat ko'rsatadi odamlarga? O'shani o'xshatib bergan ssenariy yozuvchi har xil holatdan butun dunyoda qanaqa voqea bo'lsa, xuddi o'sha voqeadan kelib chiqib yozadi. A Qaraqalpoq esa shu turgan joydan improvizatsiya bo'yicha kuchliroq. Navoiydan improvizatsiya bo'yicha Navoiydan salgina pog'onasi balandroq turadi. Lekin hazillarida men kuchliligini sezmadim. Qaraqalpoqda qivizichilarni orasida qo'yadigan prikollarida kuchliligi yo'q deb hisoblayman men. Navoiyga qaraganda dedim. Navoiyga qaraganda emas, va umuman men Navoiyni prikoli ustunroq demoqchi emasman. Qaraqalpoqda qo'yadigan hazillari faqat gap bo'lib qolgan. Mana harakat keldi, kulgusi gapda faqat. Ijro, mana holatga kirish degan narsa bor. Rekvizit bilan ishlash degan narsa bor. Voqeami? Voqea, voqeaday bo'lish kerak. Gap bilan tushuntirib voqeani, o'sha holatni gap bilan tushuntirib berish qiyinroq. Endi nima deydi? Odamga yetib kelishi, tasavvur jihatidan yetib kelishi qiyin. Qaraqalpoq improvizatsiyada kuchli deb hisoblayman. Prikol nimasida, lekin qirralarini ko'rmadim Qaraqalpoqda. Faqat o'sha holatdan kelib chiqqan joyda ushlab urish bor. O'sha ko'rganman, o'sha jurilarda ham, hakamlarga ham gapirganda ham sirasi javob qaytarish. Hozir javob ular. Qaraqalpoq qavizachilari hozir javobligi bilan ustun turadi. Hayotda ham odamlar xuddi shu hozir javobligi bilan ustun odamlar bor. Tili birroq ekan tortib ketadi deydi-ku. Qavizida Qaraqalpoq tili birroq tortib ketadi. Tortadi ham. Shustrayda, endi qo'polroq qilib aytganda shustraylar. Navoiyni qavizachilari, Navoiy aka KVN maktabi bo'lgan. KVN maktabi Navoiydan boshlangan. Rossiyani KVNlariga qivizi, o'sha Rossiyani Maslikovni KVNlariga Navoiy viloyatidan borgan birinchi o'zbek. Birinchi O'zbekistonda Rossiya KVNda klub Veselyy Nakhochkh o'sha qivizini ruschasi KVNga Navoiy viloyatidan jamoa tashkil bo'lib, Zarafshon, Uchquduq, Navoiy shahri bitta bo'lib, Sochida qivizida ishtirok etgan birinchilardan bo'lib. O'sha ustozlar Navoiyda qiviz maktabi, endi hozirki o'zbekchasiga aytganda QVZ, KVNshiklar shkolasi yaratgan. Tarbiyasini olgan bolalar mana men, Ma'ruf Nosirov milliondagi, Sunnat Lutfullayev, Samandar mana hozir maksimumda o'ynayotgan Samandar Mahmudov. QVZchilardan, Navoiydan, KVNshiklardan kimlarni ko'rsagan bo'lsangiz, o'sha shkolalarning tarbiyasini olgan bolalar bor yo'q. O'sha qanaqadir joyda o'sha holatlarni biladi ular. Qanaqa xot qilish, qanaqa yo'l tutish, yo bu hazilda yoki bu hazilda qanaqa yo'l tutishlarni hammasini darsini olgan. Har bittasini biladi. Qanday yozish kerak, qanday o'ynash kerak, qanday gapirish kerak, qanday gapirmaslik kerak. Tarbiya sherdan, mana shu Farhod madaniyat saroyidan olingan. Yana bir holat, misol uchun kostyum bugungi kunda birorta obrazni yanada tomoshabinga, muxlisga yaqinlashtirish uchun baribir kostyum juda ham katta ahamiyat kasb etadi. Qanday qo'ylangan bu aynan shu kostyum yoki bu ham kimdandir yechib olinganmi yoki shunchaki bir qiziqishda mamnunqa bo'lsa bunaqa bo'ladi degan bir fikr bilan, fantaziya bilan ish boshlangan. Kostyum o'zi chiroyli kostyumlaydi. Aziz do'stlar, juda ham chiroyli kostyumlaydi. Tekisida bizaga juda ham yoqadi. Yoqishining sababi biz
kuldurgan odamlarni qivizida, kevinda, har xil sahnalarda kuldurganimizda mana shu rekvizitlar deymiz, rekvizitlardan foydalanaydik. Bu avvaldan bo'lgan demak. Bu kostyumlarni bizdan ham boshqalar ishlatgan. Bu kostyumlarni o'zida ham foizi bor. Bular xizmat ko'rsatgan kostyumlar. Xizmat ko'rsatgan kostyumlar. Qarang, qanday xizmat ko'rsatgan. Bu odam sotib olgan buni. Sotib olib o'sha yaxshi kunida kiygan kostyum. Kimdir buni uyidan eskirgandan keyin Farhod madaniyat saroyiga olib borgan. Rekvizit qilib olib borgan. Ishlatish maqsadida. Qarang, o'sha odam halol topib shuni halol kiyib, mana haloli davom etyapti. Kim ko'rib turgan bo'lsa, mana shu kostyumlarni kim kiygan bo'lsa, rozi bo'linglar. Bu kostyumlaringiz hali ham oyoqda turibdi, hali ham odamlarga xizmat ko'rsatyapti. Demak, bu o'z-o'zlaringiz kostyumlaringiz bo'lmagan. Yo'q. Azaldan bu rekvizitlar. Ha, rekvizitlar. Farhod madaniyat saroyini. Farhod madaniyat saroyida ishlatilgan, qivizida ishlatilgan rekvizitlar mana shular hali ham xizmat ko'rsatyapti. Yaxshi kunlarda xizmat ko'rsatyapti. Kimni kostyumi bo'lsa, rahmat, lekin sutka berar yo'q. Bu kostyum qaytarishdi. Umuman iloji yo'q. Mana kostyumni ko'tarib ketdi. Qaytarib ber pulni to'la. Unaqa gap bo'lmasin. Mana bu yerda keyin yana bir narsa alohida aytib o'tmoqchiman. Havo biroz sovuq, mayda-mayda qor yog'ayotgandi kelgan paytimizda, shuning uchun qaltiroqlar bor, to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Chunki endi har xil o'ylanish mumkin. Bular hech kim bu yerda kameradan hayajonlanayotgani yo'q mendan boshqa. Prosto juda ham sovuq havo. Ha, aziz do'stlar, 26-chi qismni syomka jarayoni, bugun ham 26-chi qism syomka jarayonida akamiz mana kelib qoldilar. Mana sovuqqa qaramasdan aziz do'stlar suratga olyapsiz. Suratdamiz. Buni ayrim muxlislarimiz biladi, ayrim muxlislarimiz bilmaydi. Bilmaganlar so'kadi. Bilmaganlar so'kadi. Tezroq chiqardi. So'kmaylar, so'kmaylar, sovuq. Boshlaringiz omon bo'lsin. Ularga yaxshilik, lekin tepagi bor. Har holda bosh issiq-a. Ha. Mana bu yerda Doniyor. Ha. Doniyorda aybish jo'shqinni, jo'shqin gadaydi, aybi uchun ko'mgan joyimiz bu. Jazosi. Jazosini berganda ko'milgan joy. Mana Zulfiddin degan aktyorimiz boshchilik bo'lgan, birga tog'oni azob bergan gaday mana she'rlarda bo'lgan. Tillo bor deb o'ylagan. Aha, bizda anlagan ekan. Tillo bor dedi. Biz qozlik oxir chuqurga o'zimiz tushdik. Ana shu. Endi oddiy hayotda ham inson deylik har oyda yoki hech bo'lmasa 3 oyda, 4 oyda yangi bir kiyim sotib olishi mumkin. Ya'ni kiyimlar o'zgartirib turadi. Sizlar qachongacha xuddi shu obrazda yurmoqchisizlar? Ya'ni xuddi shu kiyimda va qachondir kiyimlarni o'zgartirish bir harakati bormi? Bor. Kiyimlarni almashtirmayotganimizga sabab odamzod bir kishini ko'rib yurganda o'sha odamni yurish-turishi, kiyimiga qarab yuzini, xarakteri yuz oldiga keladi. Bizani maqsadimiz hozir kiyimimizni birdaniga o'zgartirib qo'yib, odamlarni ko'zidagi obrazni yo'qotib qo'ymaslik maqsadida qishmi, yozmi, bo'ronmi, qormi shu kiyimda majburmiz biza nimadir taqdim qilishga xalqqa. Bu kiyimni hozir biza bemalol bitta magazinga borib reklama qilib, xohlagan kiyimlarni kiyib keta olsak bo'ladi. Lekin bu yerda turgan millionlab odamlarni qiziqishini sindirib qo'yishimiz mumkin. Faqat shundan qo'rqamiz. Lekin kiyimlar xudo xolisa o'zgaradi. To'y yaqinda Sayfullaning to'yini qilamiz. O'shanda yaxshi-yaxshi formalarni biz ham Sayfullaning o'zgartira olasiz. Sayfullaning bo'xonasida kiyimlarimizni ham o'zgartiramiz. Bu qancha vaqt davom etadi Sayfullani izlab? Oxirini, misol uchun, bitta ish boshlayotgan paytda oxiri mo'ljal olinganmi? Mana bunaqa shaklda tugashi mumkin yoki mana bu deylik bir 4 yildan keyin yoki 5 yildan keyin yoki 1 yildan keyin tugashi mumkin degan bir fikr bilan boshlanganmi? Sayfullani o'sha serialda boshida oxiri uylanmagan. Oxiri uylanmagan sababi oxiri menimcha yo'q deb o'ylayman oxiri. Bilmayman qachon oxirini. Oxiri nima deydi?
o'tgan intervyularimizda ham, videolarda ham aytib o'tganmiz, Sayfullohni izlab biza bilan tugaydi. Biza bilan yakun bo'ladi. Sizlar qachon tugaysiz? Biz qachon ijodimizni to'xtatsak, Sayfullohni izlab o'shanda to'xtaydi. Unaqa o'zlarida bir fikr bormi? Mana bugun ijodimni tugataman degan? Yo'q, hozircha yo'q. Hozir faqat ijod qilib o'sha yangi loyihalar nima va'da berganmiz muxlislarga, va'damizni bajarishimiz kerak. Sayfullohni davom ettirishimiz kerak. Yana ham loyihalar syomka qilib boshlaganmiz, ularni taqdim qilishimiz kerak. Yana boshqa loyihalar ham bor. Oldinda yangicha Sayfullohdan tashqari ikkita yangi loyiha yozayapmiz hozir. Bu serial mo'lami yoki vayn? Serial, kino, kino nimasida. O'sha xudo xolasa chiroyli qilib taqdim qilamiz. Sayfullohni izlab tugamaydi, davom etaveradi. Chunki Sayfullohni izlab bizaga yo'l ochdi. Bizaga yo'l ochdi. O'sha ochiq yo'lni o'zimiz yopishga haqqimiz yo'q. Chunki o'zimiz ochdik yo'lni. To'g'ri, to'g'ri. Shuning uchun ijodimiz hali yangicha qirralar bilan davom etadi. Xo'p, Sayfullohni izlabchilar to'ylarga, tomoshalarga, tadbirlarga har xil chiqishlar qilib berish uchun chaqirishadimi? Chaqirishadi. Bizani ko'p izlaydilar. Mana shu reklama, to'y masalasi, tadbirlar masalasi bo'yicha ko'p izlanadilar, izlaydilar. Topolmay qolishlarini ham nimasi bor-da, sababi bor. Sababi to'yga, tadbirlarga hozir chiqa olmaymiz. Sababi qaysidir tomonlama ijodimizga xalaqit qilib qolishi mumkin. Biz to'yga chiqib ozgina moddiy yordam uchun harakat qilishimiz mumkin, lekin ijodimiz bu yoqda sustlashib qoladi-da. Shunaqa tomonlari uchun hozir to'y, tadbirlarga bormay turibmiz. Xudo xolasa hammasini o'zining vaqti soati bilan deganda to'ylarga ham, tadbirlarga ham mana yaqinda xudo xolasa konsert niyat boshladik. Konsert ham qilib yuborishimiz mumkin. Endi qanday edim, ijod yo'li bilan maqsad qo'yiladi baribir. Maqsad qo'yib, endi niyatimizga bog'liqdi. Mana niyat qilib boshlaymiz. Mana hozir o'tirib birga gaplashib konsert qilsakmi? Odamlar qanday qabul qiladi? Bizani ham mana million, bravo, dizayn jamoalarida biz ham jamoa bo'lib konsert bersak odamlar qanday qabul qilishi mumkin? Ana shu savollarni berib, javoblarini topib, shunday qilib harakat boshlaganmiz. Xudo xolasa, ijodimiz gullab tursa, Istiqlol san'at saroyida Sayfullohni izlab ijodkorlari konsert dasturini taqdimoqchimiz. Xudo xolasa, Istiqlol san'at saroyida. Uje Moskvada qadam qo'yildi. Moskvadan boshladinglar, qarayinglar, harakat. Moskvadan nasib, xudo xolasa Moskvadan boshladik. Endi bu yoqda shu muxlislarni qo'llab-quvvatlashi bilan Istiqlol san'at saroyida u Moskvadan ham juda ham motivatsiya kattaroq bo'ladi menimcha, deb o'ylayman Istiqlolda. Chunki o'zimizni xalq, to'g'ri? O'zimizni odamlar qanday qabul qiladi? Ana u Moskvadan ham boshqacha bo'ladi deb o'ylayman. Xudo xolasa ishlarimiz yaxshi bo'lib tursa, Istiqlol san'at saroyida xalqni yuziga chiroyli kulgi, chiroyli tabassum ulashmoqchi niyatimiz bor. Keyingi oxirgi vaqtlarda serialni premyera qilishlar qiyinlashib boryapti. Vaqt cho'zilib ketyapti. Nima uchun unaqa bo'lyapti o'zi? Xo'p, mayli bildik, qaysidir paytda sovuqqa uchrashi mumkin, qaysidir paytda kutilmagan holat bo'lishi mumkin, lekin menimcha oxirgi vaqtda ikki oylab tanaffus bo'ldi, to'g'rimi? Ha. Oxirgi cho'zilib ketgan tanaffusda aziz do'stlar, Sayfullohni izlab ijodkorlar Moskvaga konsert dasturi bilan bordi. Tushib ketmang endi. O'rganib qo'ygan. O'rganib qo'ygan. Sayfullohni izlab konsert dasturi bilan Moskvaga, Peterburgga borib, shu konsert maqsadida borib, ozgina o'shanga ijod baribir ham u yoqda konsert tayyorlanish kerak. Shu uchun ham tayyorlanish, ozgina kelish, ketish, u yoqda borish bilan ozgina qolib ketdik. Ijodimiz to'xtagani yo'q.
muhlislardan uzr so'raymiz. Yangi yil sonini daha chiqarolmadi. Yangi yil bunga sabab o'sha Moskvaga yangi yilni oila a'zolarimiz bilan kutmasdan o'sha Moskvadagi, Peterburgdagi musofir jigarlar, musofir aka-ukalarimizda bir yangi yilda bir qishloqning odamlarini xursand qildik. Ha, qishloqning odamlarini ko'rganday bo'lsin deb Moskvaga ana shu kiyimlarda Moskvaga shunday qilib kirib oldik. Maqsadimiz shu edi. Shu aziz shu muxlislar xursand bo'lsin. Biza yangi yilni oila a'zolarimiz bilan ancha ko'p kutdik. Birga endi sizlarni tabassumlaringiz o'sha musofirlar zerikmasanglar bo'ldi bizaga. Yangi yil ham hammasi bo'laverar. Faqat bir-birimizni tushunib sökmasdan, negatif yozmasdan qo'llab-quvvatlab tursanglar bo'ldi. Chakachirrasini chiqaramiz dedi-ku. Xudo xolasi. Xorozlar ham bor ekan bu yerda. Ha, ber qo'lni. Ber qamoqxona. Lekin u kadrda sal kengroq, kattaroq ko'rinar ekan-a bu. Bu yerdan endi bu yerdan olinganda mana pastligi endi baribir ko'kalam zo'r bo'lganki. Shu uchun kengroq, kattaroq ko'rilgan. To'liq bo'lganda katta ko'rinadi. Endi baribir meni ham cho'ta siz katta ko'rinasiz deydi odamlar. Buni hayotda ko'rgan odamlar ham serialda, videoda katta ko'rinasiz deydi. O'shanda ham kostyumimni, yelkalarimni katta ko'rsatsa kerak deyman-da. Lekin bu yuz uzun ekan. Menga naboro siz kichkinasiz deydi serialda. Yaxshilam ancha bu yuz ham uzun ekan-ku. Shu ana shu gaday sal kichikroq ekan deydi. Bizga yoshingiz katta ekan deydi. Lekin yoshlar kichik ekan. Hali intervyuda hammasini gaplashamiz, xudo xolasi. Ana shunaqa mana. Ana yurib-yurib molxonagacha ham keldik. Bu saytxonada, to'g'rimi? Ha. Saysxona, molxona. Bu hisoblan ekanmiz. Zayn hech qanaqa katta pavilyonlar kerak emas. Shunaqa kichkina qishloqdagi joy bo'lsa tamom. Pavilyon, hamma joy pavilyon. Mana shu ber ana sizlar uchun hattoki o'sha pavilyon qurib qo'yishganda avvaldan bilib bor. Sayfullonni izlab degan serial suratga olinadi deb mana pavilyon qurib qo'yishgan. Mana shu o'sha pavilyon. Hamma biladigan pavilyon. Avera bir ilmakcha biror nima aldirib qo'yilar bu yerga. Ut-put yoki bo'lmasam satil patilla. Shu ana shu pavilyonimiz Sayfullonni izlab serialini pavilyoni katta pavilyoni qishloq. Ana shu molxona. Xohlagan narsalaringiz bor bu yerda. Keyin MMA suratga olingan hovli ham shu hovli, to'g'rimi? Mana bu hovlida suratga olingan. Ozgina sport yo'nalishiga burmoqchi bo'ldik, qaradik. Hovli katta. Shu yerda qo'ldan o'sha setkalar kimnidir tovuqxonasini setkasini so'rab tursak, o'sha cho'plarga qoqib qilib mana shu yerdan UFC deydi-ku, hozir zamonaviy qilib UFC qilmoqchi bo'ldik ozgina. Mana shu hovlida bu ham. Mana shu hovlini yerida. Nasib bo'lsa Sayfullonni tuyi, nikoh tuyi ham xuddi shu hovlida bo'lib o'tadi. Ana shu pavilyondan. Bu oldindan ochildi, oldin sirlar ochilyapti. Bu qaysi qismda bo'ladi endi? Xudo xolasa havolar ozgina isib, bahor kirib kelishi bilan tuyni mana shu hovlida xudo xolasa chiroyli qilib o'sha qishloqcha, o'sha chapani tuychani xudo xolasa tuycha deydi-da bizda. Tuychani ana shu hovlida xudo xolasa Sayfullojonni serialda uylantiramiz. Nihoyat, mana xudo xolasa. Ijod haqida bir sal hazilomiz, lekin tagida nima deydi, jiddiyati bor bo'lgan, jiddiyligi bor bo'lgan savol. Xo'p, bo'ydoq san'atkor yaxshi ijod qiladimi yoki uylangan san'atkor yaxshi ijod qiladimi? Uydoq san'atkor yaxshi ijod qiladimi? Uylangan. Uylangan san'atkor yaxshi ijod qiladi. Yaxshi ijodkor bo'lsa, u uylangan bilan uylanmagan farqi yo'q. Faqat ijod qilish xohishi bo'lsa, uylanish, u uylanmaslik uni ushlab o'tira olmaydi. U oilasiga ta'sir qilmaydi ijod. Ijodkor ijod qilmoqchi bo'lgan odamga nimadir xalaqit berishi mumkin, lekin to'xtab qolmaydi. Xoh u uylangan bo'lsin, xoh u uylanmagan bo'lsin. U muhim emas, muhimi shu ichidan xohish, o'sha harakatda hamma gap. Bolaligingizda qanday qiyinchiliklar ko'rgansizki, ularni ulg'aygach albatta bartaraf etaman deb dilingizga tukkansiz? Yoshligimda uni bartaraf etaman
degan holatlarda 8-sinfda bozorda tachka sura boshladim. 8-sinfmidim? Yo'q, 7-sinfdim. 7-sinf edim. Menga kalonkacha kerak bo'lib qoldi. Yangi chiqqandi o'sha payt kalonkachalar. Pul kimdan olishdi? Yoshman, 7-sinf. Kimdan olishdi? Kimdan so'rashdi? Qarayman, birikta sinfdoshlarim ishlaydi. Bir sinfdoshimdan so'radim. Yaxshi ishlayapsan? Ishlasa bo'lar ekan. Ha, zo'r ishlayman. Nima ish qilyapsan? Shu maktabdan chiqib, dars tugagandan keyin bozorga arendaga tachka olib, o'sha araba olib surayapman. Yaxshi topyapsan? Ha? Yetyapti o'zimga. Ertasi kuni darsdan keyin birga qo'shilib bordim. Menga ijaraga tachka olib berdi. Men kepkani kiydim. O'shanda ham 7-sinf, 8-sinf, 8-sinflarimda ham tachka surdim. O'shanda ham qivizga chiqib yurardim. Mayda shuyda qivizlarda ishtirok etib yurardim. Kepka kiyib araba surib yurganimda, ya'ni ichimni yoqtirgan qizim endi maktab vaqtida yoqtirgan qizim bo'laydi. O'sha onasi bilan bozorga chiqqan ekanda. O'sha holatni endi o'sha holatda bo'lgan, o'sha yoshligimda bo'lgan. O'sha holatni ko'rib nima deydi? İçimde tushuntirib bera olmaymanda nima holat bo'lgan. Onasi o'sha yaxshi ko'rgan, o'sha yoqtirgan. Endi maktab davrida yoqtirish bo'lardi. Onasi bilan kelib bozorda savdo qilib meni chaqirgan onasi. Onasi meni tanimaydi. Men lekin qizini yoqtirardim. Onasi meni chaqirib borib, kepkamni shuni bostirib, yonida shunday turgan vaqtim ichimdan o'tgani hech qachon esimdan chiqmaydi. U mehnatni aybi yo'qligini men o'sha paytda bilib o'sha ishni qilib boshlaganman. Mehnatdan qiladigan aybimdan uyalganim uchun emas. O'sha ichimdagi nimadir gapirdi-da, nimadir man nima deydi? O'shandan keyin hech qachon bunaqa bo'lishiga yo'l qo'ymayman deganman. Hech qachon. Qanaqadir odam yoki qanaqadir kasb meni shunaqa boshimni shunaqa pastga qo'yishiga yo'l qo'ymayman deganman. Hech qachon og'ir ishga qo'limni urmayman deganman. Qarang aka. O'shandan keyin hech qachon og'ir ishga qo'l urganman. O'shanaqa holatga tushishga hech qachon harakat qilganman. O'sha holatdan keyin boshqa o'shanaqa holat umuman uchramaganda. O'sha boshimni yerga qaratib o'tirdim. Boshimni o'sha payt uyalganimdanmi yana bilmadim, nima aytdim? G'ururmi, ha? G'urur ishinimi qanday qilib endi? O'shandan keyin bu holatni boshqa his uni tuymayman, o'zimga ravo ko'rmayman dedim-da. Ya'ni yosh bo'lganman. Lekin o'sha bergan ekanda ichimga. O'shandan keyin aka qo'limni shu harakat qildim, yo'lini topib, lekin o'shanaqa holatga bormadim. Faqat o'zim hurmat qilib, yo'q, bundan zo'r qila olasan. Yo'q, qilma buni. Yo'q, buni qil. Mana bu yaxshiroq bundan ko'ra. Bunda savq otasan. Buni qilsang yaxshiroq. O'sha hayotga shunday ana berib boshlay. Bo'ladi bo'lmaydi, bo'ladi bo'lmaydi, bo'ladi bo'lmaydi. O'zi yo'l ko'rsatdi. O'zi yo'l ko'rsatdi. Allohga shukr. Mana har birta ijodkorda bo'ladigan bir xususiyat bor-da. Deylik, birorta serial bo'ladimi, film bo'ladimi, klip bo'ladimi, rol o'yna bo'lgandan keyin uni tomoshabinlarga taqdim qilgandan keyin yo'q o'ziga yoqadigan jihatlari bor o'zi uchun. Va o'ziga yoqmaydigan jihatlari ham bor-da. Sizlarda ham shunaqa holatlar bo'lganmi? Ya'niki, chiqib bo'lgan, lekin sizlarga yoqmaydigan qanaqadir epizod bo'lgandir, balki o'zlaringiz ijrolaringizdan ko'ngillaringiz to'lmagan holatlari bo'lganmi? Mana Ergash tog'adan misol uchun. Mana men kuzataman har doim. Hamma syomkalarimiz bo'lgandan keyin montajda boshidan oxirgacha o'zim turaman. Ko'raman, qayerda nima gap, nima so'z, nima qo'yish kerak, nimani olib tashlash kerak. O'shalarning hammasi o'sha yuguringlar, yuguringlar. Bular operatorlar ham bunaqa ekstremni shiddatli syomkalar qilmagan shu vaqtgacha mana hozir o'zimizniki ham shuni.
Şu montaj jarayonida kuzatib hammasini ko'rib, o'sha yerda o'zida keladigan g'oya bo'lsa agar, o'sha yerda o'zida taxlab, Najm unaqa kunlar bo'lgan, montajda o'tiribmiz. Mana bugun montaj, bozor kuni, yakshanba kuni montaj bo'layapti. Lekin yakshanba kuni 20:00 da seriyamiz ketish kerak. Premyera bo'lish kerak. O'sha kuni montajda bizaga montaj vaqtida kadr kerak bo'lib qoldi. Chiqdik. Borib o'sha cho'miladigan sahnasi. Yalang oyoq yoshligimni eslasam jim deb cho'milishga ketadigan sahnasini yakshanba kuni olib, o'sha yakshanbaning o'zida montaj qilib 8 o'sha 20:00 da o'sha cho'milish sahnasi seramiz ketgan. Mana shunaqa holatlar bo'lgan. G'oyalar o'sha siz aytganingizda o'xshamay qolgan, ko'ngliz to'lmagan g'oyalar bu bo'lganmi deganingizda u ko'p bo'la. U serialimiz YouTube'ga chiqqandan keyin aytaman. Ayiq mana berini shunday qilsam bo'lar ekan. Bu ko'p ijodkorda bo'la. U yozadigan, ssenariy yozadigan yo ijod qiladigan odamda, g'oya qiladigan odamda u bo'ladigan narsa. Qilgan ishidan ko'radida natijasiga kelib chiqib boshqa variantlarni aytadi. Mana bunday qilsam ham bo'lar ekan, bunday qilsam ham bo'lar ekan. Bu albatta keyingi ishiga juda ham foyda beradi. Ijobiy ta'sir qiladi. Xo'p, Sayfullarda ham shunaqa bo'lganmi? Ya'ni ki ko'ngil to'lmagan holatlar bo'ladimi va bu holatlarni nimalarda ko'rgansiz? Endi men o'ylashim bo'yicha ko'p aktyorlarda shunday bo'lishi mumkin. Seriya tugagandan keyin, o'sha YouTube ga chiqqandan keyin baribir любой aktyor qandaydir analitika qiladi-da. Eh, mana bu yerda boshqacha qilsam bo'laydi, mana bu yerda mana shu gapni aytsam bo'laydi, yo shunday rolni o'ynasam beraydi, yo shunday xarakter bersam bo'laydi. Endi keyinchalik keyin analitika qilib o'sha lekin afsus qilmaganmiz. Afsus qilmaganmiz. Gadaychi. Menda ham endi bo'lgan o'shanaqa holatlar, mana qo'shimcha aytganda, qo'shimcha qilish kerak bo'lgan joylari bo'lgan. Masalan, o'sha joyda yaxshi o'ynamayapman, yanada yaxshiroq o'ynash kerak edi degan joylari bo'lgan. Endi ko'nglimiz bunaqa qilib, ha, bunaqa qilib, cho'g'roq odamlarga yomonlik qilib, ha, boya aytganimda gaday obrazi hayotda boshqacha. Nu samimiyligi bor. Kam gapmisiz rostda? Ha, hayotda. Samimiyligi. Uni o'xshamaydi, lekin roli juda ham zarur edi. Gap bo'lishi mumkin. Plash yo'q, shu uchun hozir. Yo'q, plash yo'q. Yo, intervyuda lekin plash bilan o'tirmasangiz bo'lmaydi deyman. O'tiraveradi. Sayfullarni izlabchilar bilan intervyu qilamiz deganimizda, bular juda ham serialda ko'p so'kinishadi. Nima qilasiz bulardan intervyu olib degan fikrlar ko'p bo'ldi. O'zumuman serialdagi so'kinish va bu qachon so'kinish tugaydi? Umuman so'kinmasdan bular kontent oladi degan savollar juda ko'p bo'lgan. Albatta, menimcha bularga javob berib o'tish kerak. Albatta, endi YouTube ochiq maydon. Ochiq maydon. So'kinib biz serial olayotgan bo'lsak, bu hayotiy so'kinishlar hammasi. Bu yozilgan to'qima qahramonlarga hayotda bo'ladigan, eshitgan, o'zi aytgan so'kinishlar. Kimdir qabul qilmayotgan bo'lsa, hazm qila olmayotgan bo'lsa agar, demak, o'sha odam ham xuddi o'shanday bo'lgan. O'sha uchun g'azabda yozadi, kimdir nervi bo'lib yozadi, bular so'kinib qiladi, bular tayini yo'q, bular og'zidan so'kish tushmaydi, tarbiyani buzibdi degan odamlar. Men o'ylayman, o'sha odamlar shunday hayotda shunday yashagan. To'g'risidan so'kishni eshitgan shunaqaligi uchun. Ya'ni o'zini ko'rsatganingiz uchun ularga yoqmayapti. Ha, faqat oyna tutyapmiz hayotiga. Hozir oyna tutyapmiz, bizaga negativ yozyapti. So'kinish. Bu so'kinish nima deydi? Odamlarga yoqmaganda edi, masalan, ko'rmasdi hech kim. 5 million, 6 million prosmotr. Bu hayotiy voqealarimiz, hayotiy voqealarni orasidan so'kinayotganimiz agar odamlarga yoqmaganda edi, 5 million, 4 million, 3 million prosmotr bermagan bo'lardi. Yana o'shanda o'sha so'kinib yozadi degan odamlarga biz oyna tutyapmiz serialimizni bilan. Sayfullon izlabdi, u odamlarga tutyapmiz oyna. Ular g'azablanyapti. O'zini ko'rib.
qaysidir voqeamizda o'zini ko'ryapti. Bizning voqeamizda o'sha har xil voqealar bor. Значит, o'sha voqea ularga oyna bo'ladi. Shunaqa. Xo'p, keyin yana ko'pchilikka qiziq bo'lishi mumkin. Sayfullarni izlab seriali men boshida ham aytib o'tdim. Qaysidir seriallar juda ham qimmatbaho kameralarda, eng so'nggi rusumli kameralarda suratga olinadi. Lekin Sayfullarni izlab seriali oddiy smartfonda suratga olinadi. Shuni ham ko'rsatsak bo'ladimi? Bo'ladi. Qaysi smartfonda olinadi? Ya, keling, keling. Hoppa. Kamerani tushirdik. Keling, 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 o'zim keling. Aziz do'stlar, birinchi seriyadan boshlab bu iPhone 11 reklama qilib qo'yamiz. Hay iPhone. Pulni yuborar, ha? Ha, breksini yuborar. Aziz do'stlar, bitta narsa mana shuni yaxshi tushuntirmoqchiman aka. Biz serialimizda oddiy telefonda olamiz aziz do'stlar. Kamera kerak vaqtda kamera ishlatamiz. Kameralarimiz bor. Kameramiz bor. Mana shunaqa ovoz yozadigan moslamalarimiz bor. Lekin boy aytganda ssenariy asosida o'shandan chiqib ketmagan holda endi baribir kamchilik hammada ham bo'ladi. To'g'ri. Biz joyga kelganda albatta kamera ishlatamiz. Joyga kelganda esa telefon ishlatamiz. Chunki telefonning kachtivasi o'sha kameraga o'xshash beradi. Qulaylik bunda ko'proq. Bundan yotib olish osonroq. Kamerani agar stativ bilan olib buni yuradigan bo'lsak noqulayliklar tug'diradi. Shuning uchun hozir zamon rivojlangan Yevropada ham kinolarda katta-katta kinolarni telefonda syomka qilyapti. Muhimi sifat muhim. Content. Ha, muhimi sifat. Telefonda olib mana shunday million prosmotr qiladi degan narsaga ishonmasanglar, bundan keyin ishoninglar. Mana shunday telefonda, oddiy telefonda syomka qilib million prosmotr olishlaringiz mumkin. Harakat qilsanglar bo'ldi. Albatta. Mana sizlarga motivatsiya. Xo'p, Toshkentdagi rejissyorlar nimalar? Telefon, telefon. Sayfullojonning telefoni. Bu juda tabarruk telefon. Buni Aziz Jo'ramdan qarzga olib 700 dollarga olganman. Hoy, rostdan. 6 oy to'laganman shu. 6 oy to'lagan Aziz Jo'ram rahmat. Aynan serial syomkasi uchun olganmisiz? Yo'q, mana. Yo'q. Davomiy bo'lgan hamma. Vayn uchun. Shunaqa. Vayndan boshlangan. Hozir kameralarni ko'rsatmadik-da, bular telefonni olayotgan deb qiziq. Ya, unaqasi bo'lmaydi. Kameralar hammasi zo'r bor. Faqat telefon bizlarga yaqinroq bo'lgan uchun, qadrli bo'lgan uchun. Xohlagan joyda olib ketaverasizlar, mana o'sha uchun. Toshkent rejissyorlar hamma kamerani tashlab yo'qolib, kamerani telefon olib ketdi. Yaxshi. Xo'p, montaj qayerda bo'ladi? Montaj Davron o'sha operatorimizda. Operatorimizni ham bir ko'rsatsak bo'ladi. Keling Davron aka. Ke Davron. Davron aka aytsalar bo'lardi, misol uchun qanaqa muammolar bo'ladi, syomkada qanaqa muammo bo'ladi, montajda qanaqa muammo bo'ladi. Endi bu baribir serial oddiy ish emas, keling bu yoqqa. Aziz do'stlar, studiyamiz bor, mana hovlidagi studiyamiz. Aka ismi mana Davron, operatorimiz Sayfullarni izlab serialini birinchi qismdan 26-chi qismgacha mana kelyapmiz, 26-chi qismgacha suratga olib montajlarini sizlarga chiki qilayotgan mana shu operatorimiz bo'ladi. Nima deymiz? Bu yog'ini endi o'zingiz. Xo'p, muammo qanaqa muammoli holatlar bo'ladi. Endi ko'p odam bu yoqda bizlarni tomosha qilayotgan odamlar bilmaydi. Deylik, hattoki intervyuda ham muammolar bo'ladi montajda. Ya'niki YouTube'da mualliflik huquqi juda ham kuchli himoya qilinadi va shuni orqasidan deylik, biz intervyu olgan bo'lishimiz mumkin, orqada muzika eshitilayotgan bo'lishi mumkin. Biz u muzikani birinchi planga chiqarmaymiz, lekin orqadagi eshitilgan hisobiga bizga o'sha YouTube'dan tegishli mualliflik choralari ko'riladi. Lekin sizlarda bu qanaqa bo'ladi? Misol, bu shunchaki bo'ladigan jarayon emas-da. Shu haqida bir tushuncha bering. Bizlarda ham eng ko'p muammo bo'ladigan jarayon faqat shu muzikada muammo bo'ladi. Mana kuni kecha 15-chi seriyada ishlatgan muzikamiz uchun kecha avtorski keldi. Shuncha vaqt kelmagan. Yarim yil demak kelmagan. Yarim yil kelmagan, endi keladi. Bizada chunki bizada ish muzika har xil muzikalar ishlatiladi. Shu voqeaga qarab muzika izlaymiz, qayerga ekan qo'shiq izlaydi. Ko'p qo'shiqlar to'g'ri kelmaydi. Ba'zi vaqtda shu qo'shiq bo'lmagani uchun ham o'sha kerakli atmosferani yetkazib bera olmaymiz muxlislarga.
Bu juda ham kulgili, juda muhim narsa bu musiqa. Shu bizda eng qiyinchilik tug'diradigan narsa shu musiqa. Qolgan hamma narsasini bir amallab to'g'irlasa bo'ladi. Eng qiyin montaj bo'lgan seriya qaysi biri? Eng qiyin hammasi ham o'zining qiyinchiligi bor. MMA ko'p qiyinchiligi bo'lgan. Chunki masofka ko'p bo'lgan odamlar. Shu syomkasi qanaqa bo'ldi? Shu haqida ham to'xtalamiz hozir. U ham xuddi shunday iPhone ga olingan, faqat bitta emas, ikkita operator bo'lib ishlaganmiz. Kamera bo'lgan. Qaranglar mana odam ko'ngillasa, chin dildan o'zi uchun bir kontent qilaman deb harakat qilsa, oddiy hatto men misol to'g'ri endi men misol uchun professional operatorlikdan bir savodim yo'q, lekin sizlar bilarmidingizlar shu iPhone da olinayotganligini? Mana men operatorlar ham bilmayotgan ekan, to'g'risi. Endi iPhone'ni kimdir hozir bular ham xijolat bo'ldi, sifati naborot yaxshi. O'sha bizning texnikalarimiz bilan bir xullas texnika ustasini qo'liga tushsagina u sayriydi haqiqatan ham chin ma'noda. Lekin u eng zo'r Red yoki Ari degan shu texnika kameralar bor. Ulari olib kelib meni qo'limga bersangiz, men hatto Samsung'da yoki iPhone'da olinadigan syomkani qilib bera olmayman. U ustasini qo'liga tushsa, har bitta narsa ustasi qo'liga tushsa haqiqatan u o'zining darajasini topadi deydi. Haqiqatan ham shunaqa. Men o'sha muxlislarga kim YouTube'da endi ishlamoqchi bo'lgan odamlarga aytmoqchimanki, faqat harakatni boshlang, tamam. Sizga pul yoki kamera yoki apparaturalar ular kerak emas. Faqat harakat kerak sizga. Harakat qiling. Mana shunda nima deydi? Mana bizadan qiyos olsangiz bo'ladi. Mana qo'rqmasdan ayta olaman. Harakat qilsangiz bo'lek aziz do'stlar, mana mana shu o'sha UFC olingan joyda turibmiz mana shu yerda. UFC ni olingan kun ham xuddi shunaqa sovuq edi. Ha. Bollarimiz shortikda mana ustida o'sha sport ko'rinishi kerak bo'lgan joyda mana shunaqa sovuq o'sha shortikda turib rollarini o'ynab, syomkalarini birgalashib qilib, oyoqlarimiz, qo'llarimiz yaxlab. Ba'zi odamlar bo'ldi deb o'rgan joyga bo'ladi. Odamlarga issiqlik bo'lishi uchun samovarda olib chiqdik. Lekin nima deydi? Boy aytganimda harakatda kim harakatda bo'lsa, haqiqatdan ham ber ekan. Bo'lay ekan, vot mana biza shuni guvohi bo'ldik. O'z ko'zimizda, o'zimizni yonimizda biza bilan bo'ldi shu. Faqat harakat qilsangiz bo'lay ekan. Kamera ham shart emas. To'g'risi mana bu narsalar hammasi tabiiylikka xizmat qilgan. Misol meni tasavvurim shu paytgacha shunaqa bo'lgan, qanaqadir bir ashifkalar sezasizki, endi baribir bo'ladi. Va bu ashifkalar aynan shu tabiiylikni ko'rsatib berish uchun qilingan deb o'ylab qoldim men. Misol o'ylardim. Ha, bular shu tabiiylikni yanada bir yaqinroq odamlar yana shu o'sha muhitga olib kirish uchun qilgan deb o'ylardim. Endi bilsam bu yoqda misol juda katta kamerachilar guruhpasi ham ishlamas ekan yoki juda katta bir montajchilar guruhpasi ham ishlamas ekan, oddiy shu o'zlaringiz bir-birlaringizni tushungan holatda juda bir yaxshi holatga yetib kelgansizlar. Qo'y, bunga gap bo'lishi mumkin. Rahmat. Zo'r hammasi. So'kinish o'zi qachondir tugaydimi? So'kinish tugaydi albatta. Men undan boshqa intervyu berganimda ham aytganman, so'kinish tugaydi. Va'damda, men va'damni hech qachon unutmayman. Faqat sekin tugatib borishim kerak. Birdaniga tugatib qo'ysak, o'sha hayotiy, o'sha kulgili joylari yo'qolib qolishi mumkin. Bunga qarab qiziqish bizadan o'lishi mumkin. Nima va'damda turadi. Men va'da berdim. So'kinmaydigan holi serialda, kinolar bo'ladi. Sayfullarni izlabdi ham so'kinishlar to'xtaydi. Faqat o'sha 26, 27, 28, уже 30-chi qismlarda уже so'kinish eshitmaydi hech kim. Men qisqartir, odamlar ham o'zi sezib boryapti. Kimdirlar yozadi, уже so'kinmayapsizlar, bu yerda kam so'kinibsizlar degan nimalar. Boshida so'kinib odam yiqqanimiz kerak edi bizga. Chunki zamon shunday hozir. Mard maydon YouTube. YouTube mard maydon. Bu yerda yordam, aka, uka degan narsa yo'q YouTube'da. Poddershka qilaylik degan. harakat qilsa YouTube ko'taradi. Kim yaxshi kontent qiladigan bo'lsa o'shani Xudo xolasa mana shuncha muxlisga ega bo'ldik. Musofirlar bizdan Rossiya, Vladivostok, Turkiya, Istanbul, Tojikiston, Qirg'iziston, mana shu davlatlar nima Amerikalardan Dubai musofirlar, o'zbeklar tomosha qilyapti.
Rahmat. Mana endi so'kinishda sekin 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 kamaytir boraveramiz. Har bitta sonda demak sifatga alohida ishlab borilaveradi. Faqat sifat uchun. Sifat uchun endi xudo. Sifat uchun xudo xolasi. Ergash og'a misol har doim ham odam bitta ish boshlagan paytda doimiy o'sha katta bir kuch bilan harakat qila olmaydi-da. Hozir motivatsiya degan gap ko'p urg'u berildi, o'zi umuman berilyapti. Qaysidir paytda motivatsiya o'lib qolishi mumkin. Sizlarda ham shunaqa holat bo'lganmi? Qanaqadir qo'llaringiz ishga bormasdan, serialni davomini o'zlaringiz uchun ko'ra olmagan va to'xtatamizmi bu serialni degan paytlar bo'lganmi? Yo'q, to'xtatamizmi degan fikr olib bo'lgan yo'q. Bo'lmasin ham. Lekin nima deydi? Qanchaki odam xursand bo'lsa, ijodda xursandchilik mana hozir ko'ryapmiz. Qo'ygan seriallarimiz 1 million bir kun bir sutkada 1 million bo'layotgan bo'lsa bu bizaga yetarli motivatsiya menimcha. Boshqa nima deydi? Lubay odamda ham xuddi shunaqa bo'lganda o'ziga o'zi aytadi-da. Mana sani ishing, mana sani qilgan mehnating, endi ishla. Deydi-da, o'zi aytadi. Qarab tursangiz 1 million 1 million prosmotr menga ko'p narsa gapirib beradi. Men o'zim shunday qarayman, 1 million prosmotrning ichida juda ham ko'p so'z bor. To'g'ri, to'g'ri. Bahorda boshlagan bo'lsak, bahorda oyog'imizga suvla kirib, yugurib, magazin chopib, o'sha klavixoda syomka qilganlarimizni gapiradi menga 1 million prosmotr. Ana shunday sovuqdan shunday o'tirib, ana shunday o'tiraydik sovuqda. Pirojka yeb. Ana shunday o'tiraydik. Sovuqda pirojka. Hozir ham pirojka yeymiz. Ana hozir ham pirojka yeganimiz motivatsiya. Ana shunday sovuqda turib, qiynalganlarimizni aytadi 1 million prosmotr. Tamam. Mana shu 1 million prosmotrga qarasak bo'ldi. Biz avval nimalar bo'lganimizni o'sha aytib turadi. Ijodimiz xuddi shunday davom etadi. Xuddi shunday 1 milliard ko'rmoqchi biz. Xudo xolasi. 1 milliard qani bizaga nima gapir ekan? Nasib bo'lsa, nasib. Xudo xolasi. Odamlar xursand bo'lsa, biz juda xursand bo'lamiz albatta. Keyin endi bu savolimni ham to'g'ri tushunasizlar. Qaysidir darajaga, qaysidir bir mavqega yetgandan keyin ko'pincha deylik mana kulgu jamoalar orasida ham bo'ldi bu yoki guruhlar orasida, ya'niki musiqali xonandalar orasida ham bo'ldi. Ya'niki bo'linish bo'lib ketadi. Kimdir jamoani tark etadi yoki jamoaga yangi a'zolar qo'shiladi. Sizlarda bu qanaqa, misol uchun qanaqadir bir shartnoma, qanaqadir bir kelishuv bormi? Erta bir kun deylik kelinglarki yana bir yildan keyin yoki bir yana 10 yildan keyin Sayfullonni izlab tarkibi xuddi shundoq bo'ladimi yoki bo'linishlar bo'ladimi, kimdir ketish harakatida bo'ladimi yoki bu hozirdan bir shartnomaga belgilab qo'yilganmi, qanchadir vaqt birga ishlaymiz, keyin ayrilamiz degan. Yo'q. Bizani oramizda shartnoma bo'lishi mumkin emas. Agar shartnomamiz bo'lganda edi, boshida shartnoma bilan boshlagan bo'laydik. Shartnoma bilan boshlangan ish uzoqqa bormaydi. Shu uchun odamgarchilik, mehr, oqibat hamma narsasi o'sha. Kelishuv oldin aka-uka bo'lganmiz, bundan keyin ham aka-uka bo'lamiz. Bizaga shartnoma kerak emas. Love, comfort deydi-ku. Shunday azizlar, bizning oramizdan unaqa yomon narsa o'tish mumkin emas. Biz qo'ymaymiz uni o'tishiga. Chunki qiyinchilik ko'rgan odam qiyinchilik yaratmaydi o'ziga. Qoyil. Har doim. Endi o'ziga yarasha salpal unaqa bo'ladi. Tortishuv. Xo'p, nima bo'ladi o'sha? Qanaqa mana oxirgi marta qachon va nima uchun tortishib qoldingizlar birgalikda? Oxirgi marta desak, nima bo'ladi? Juda ko'p tortishamiz. Ssenariy bo'yicha ham o'ziga yarasha fikr bor chunki. Juda ham ko'p tortishamiz. Buni plusi hammamiz uchun. Tortishish u san buni aytsan emas. Tortishuv nima uchun? Sababi nima tortishuvdi? Sababi o'sha Sayfullonni izlab serialimizni ravnaqi uchun tortishuv. U urush, janjal yoqama-yoqa u shaxsiyatga tegish emas. Tortishuv faqat bizada serial manfaati uchun rollarimiz
prikollarımız, hazırlarımız zor bo'lishi uchun tortishuv bo'ladi. Boshqa tortishuv degan narsa yo'q. Tortishuvlar unaqa. Chunki zo'r yosh bola emasmiz-a, bemalol gaplashib. Bu yerda hozir hamma uylangan, to'g'rimi? Da. Ha, yaqinda uylandi tirdik bu yer. Va, hayot uylandi. Hayot uylandi. Hayotda yaqinda Sayfullohni hayotda uylantirib, nikohdan o'tkazib, zaksdan o'tkazib, hammasini chiroyli qilib qo'ydik. Endi nimaga? Serialda turmoqchi. Xudo xolasa. Turmush sherigim bor. Shunaqa aziz. Shunarli. Sayfullohni serialida bachalari bo'linib ketmaydi aziz do'stlar. Qo'rqmanglar, Sayfullohni seriali shu bezor bo'lganlaringizcha ko'raverasizlar. Xudo xolasa. Nasib. Mana bugungi kunga kelib, YouTube olamida faqat YouTube uchun serial qiladigan qaysidir ma'noda sizlarning raqobatchilaringiz ham ko'payib boryapti. Bu sizlarga qanday ta'sir qilyapti? Boya aytganimdek, YouTube mardi maydon aka. Ko'rsatsin talantini. Muxlislar kutib turibdi. Yoqdi. Marhamat. U yoqda kimdir bizaga raqobatdosh yoki kimdir mana shular bizdan o'tib ketmasligi kerak degan narsani yig'ishtirishimiz kerak. YouTube'da bo'lsin. Ha, zo'r bo'ldi. Nabirod yordam berish kerak. Xuddi shunday YouTube'da ham, Instagram'da ham xuddi shunday. Kimdir ko'tarilib kelyaptimi? Yordam qilib yuborish kerak. Ha, kimdir ko'tarilib kelyaptida, bu yerda piarchi chiqib, vada desa, buni ham buzib qo'ya. Bu buyoqqa sen nima deyapsan deydi. Ijod qolib ketadi bu yerda. To'g'rimi? Mardi maydon. Men piarchilarga ham aytaman, mardi maydon, piar bilan chiqmanglar maydonga. Maydonda piarchilar yo'q, maydonda ijodkorlar bor. Ijod qilishga qo'yinglar. Gapiryapsizlar piar qilib. Ijodkorlar chalg'iyapti sizlarga. Nima deyapsan sen? Gapirma, yo'qol deyapti. Sizlar jim bo'lmayapsizlar piarchilar. Ana kritiklar nima o'tirib olib o'zini qo'lidan kelmaydi, lekin sen, sen kimsan bunaqa narsa qilasan? Yo, sen kimsan bu yerda o'tirib olib ijodkorni pastdan turib baqiryapsan. Ijod qilyapti u. Seni piaringga to'xtab qolyapti. Piar qilaman deyapsan, senga chalg'iyapti ijodkor. Ijodini qilsin. YouTube'da ham, Instagram'da ham, Telegram'da ham farqi yo'q. Ijod qilmoqchi bo'lgan odamga yopishmaslik kerak mana bu. Nima qilib? Nima deydi? PR qilaman deb, yo bo'lmasa boshqa narsa qilaman deb yopishmaslik kerak anasiga. Yaxshi ketayotgan odamni oradan tortish kerak. O'sha yaxshi ijodkorni to'xtatib qo'yadi, PR'ga kirgizib yuboradi. Mana Ahad Qayum. Zo'r shoir mana PR'ga qo'shilib ketdi. Kimdir buzdi-da? Kimdir buzdi? Juda ham yoqmaydi menga she'rlar. Men kitoblarni sotib olib boshladim Ahad Qayum. Yo'rostdan aka. Kimdir Ahad Qayum ijodga kelgan payti, kimdir uni piardi, piar qil deb, men bu yerdan o'tirib, ana qildi-da, yigit bu yerga qaytdi keyin. Ana u minus bo'lib ketdi hamma joyga. Men shuni aytaman deb ko'nglimga yaxshi bo'ldi gapirganimiz. Iltimos piarchilar, mana bu ijodkorlarni yo'ldan uradigan piarchilar, qo'yinglar, ijodkorlar ijodini qilsin. Sizlarga ham yaxshi, xalqqa ham yaxshi. O'zi hamma piar bo'lib qolgan. Ijodkor ijodlarini qilsin, qo'yinglar. Ko'karsin, dunyo ko'rsin bizani ham, ijodkorlarni. Xo'p, tushunarli. Ergash aka, mashhur bo'lganingizni qachon bildingiz? Umuman Sayfullohni izlab mashhur bo'lganini. Ko'cha-ko'yda demoqchiman. Ko'cha-ko'yda mashhur batamom hamma biladigan darajada bo'ldi deb o'ylaganim Moskvada bo'ldi. Moskva ko'chalarida. Men o'ylamadim, Moskvada odamlar rasmga tushadi kelib men bilan. Nima uchun? Moskvada ishlab yurgan o'sha musofirda ishlab yurgan odamning muammosi bizanikidan ham ko'proq. O'sha muammolardan ortib menga e'tibor bilan bizaga e'tibor bilan yurganida o'sha supermarketga kirganimizda o'rab olgan odamlar o'sha musofirlar ko'rib o'sha tanib bir o'zim yuruvdim bir o'zim bolalar yo'q edi o'shanda ham tanib turib kelib rasmlarga tushib orada pul qistirganlar bo'ldi boya aytganim o'shani aytib bering o'sha voqeani chiqdik Moskvada konsertda endi uyga sovg'a olamiz yangi yildan borgandan keyin deb o'sha katta targ'ovat sentrga borib u bu uydagilarga sovg'a olib yuraman desam
bir kişi Ergash tog'a dedi. Buna qaram, Moskvada da. Hayron qoldim. Buna qaram, aka siz o'shami dedi. Ha, men o'sha dedim. Ey Gavyo aka, rasmga tushib olay. Keling, rasmga tushib. Men o'ylamagandim, o'sha Moskvada, Peterburgda odamlar bizlarni shunday ko'chada ushlab olib, o'sha bizlar qanday serialda xarakterda bo'lsak, o'shanaqa tabassumda kutib olib tushib, men ichimda aytdim, ha. Ana endi bizlarni o'sha odamlar tanib, bizlar o'sha taniqli bo'limiz deb Moskvada ishonch bilan, katta motivatsiya bilan keldik. Qaytdik bu yerga. Bizlar o'sha Moskvada bildimman. Real hayotda sizlarga munosabat qanaqa? Misol uchun yon atrof, qo'ni-qo'shni yoki mana hammalaringiz jiddiy tashkilotlarda ham yana ishlaysizlar. U yoqda munosabat qanaqa? Hayotimizda o'shanday hurmatimiz, yaqinlarimizda, chunki boya aytganimdek, hayotda boshqa odamimizga yaxshiga nima deydi? Yaxshi yordam berganga yordam berib, muomala qilganga muomala qiladigan oddiy oiladan, oddiy farzand, oddiy bola biz. Hayotda bizga bu o'ynagan rollarimiz uchun bizani yaqinlarimiz bu o'ynagan rolimizni rol sifatida ko'radi. Nima deydi? Boya aytganimdek, hamma narsa ssenariy asosida bo'lgan. Bizlar ssenariyda bu serialda ichida bizlar aktyorlar bizlar. Hayotiy aktyorlar bo'lsak agar yaxshi emas bizani hayotimiz bilan kinoni bir xil qilish. Bu odamzodni yashashiga to'sqinlik qilib qo'yishi mumkin qaysidir joyda. Shu uchun bizlar hayotda nima deydi? O'zimizni xarakterimizga ega bizlar. O'sha xarakter bilan yashaymiz. Kimdir behurmatsizlik yo bo'lmasam bu yerda shapaloq o'rganimiz bilan ko'chada ham uni urib yuradigan nima emas. U zamon ham ko'tarmaydi unaqa narsani, qo'pol bo'ladigan narsalarni. Shuning uchun hayotda bizani yaqinlarimiz bizani o'sha o'zimiz deb biladi. Qalandar ismim Qalandar deb chaqiradi. Doniyor, Doniyor ukam. O'sha hurmat hech qachon yo'qolmaydi. Yaqinlarimiz, ota-onamiz bizani aktyor deb biladi. Hayotda bizlar ularga ko'rsatib qo'yganmiz muomalamizni, hurmatimizni, yurish-turishimizni. Ularga, ular bizga unaqa yomon nigohda qaramaydi bu rollarimiz uchun. Ular bizani bilar qanaqa insonligimizni. Shunday. Endi uydagilarga farqi yo'q desa, Ergash rishalamisan, Gandar rishalamisan. Shu uydagilarga bacham, bacham. Bizlar uni ko'radi, uyimizdagilar ko'radi. Uyimizda ham aytiladi. Bacham sal so'kishdi, kamaytiringlar dedilar. Biz ham qaysidir tomonlama shu so'kishni kamaytirish maqsadida qilyapmiz shu narsani ham. Qaysidir tomoni bor, birdaniga qilishni imkoniyati yo'q, chunki internet bu ko'tarmay qolishi mumkin. Kontent degan narsa o'sha obunachilar qiziqish degan narsa bor. Qaysidir tomonlarga to'g'ri kelmaydi. Shu uchun xudo xolasa bu faqat oxirgacha bunaqa nima bilan davom etmaydi. Har xil voqealar bo'ladi. Shuning uchun nima deydi? Nastroyni tushirmasdan, negativlashmasdan, chiroyli, faqat mazza qilish uchun tomosha qilish kerak. Boshqa nimasi yo'q deb o'ylayman menimcha. Yomon tomonga yo'naltirmayapmiz aziz do'stlar. Hammasi maqsad shu kulgili. Kulsanglar bo'ldi bizaga maqsad. Bizaga oziqa shu sizlarni kulgilaringiz. Boshqa maqsad yo'q. Faqat kulsanglar bo'ldi. Nima uchun qurnoqlar va zukkolardan yakkaxon qiziqchi chiqmaydi va erta bir kun Qalandar Rajabovni ham yakkaxon qiziqchi sifatida ko'rishimiz mumkinmi? Ko'rmasak nima uchun ko'rmaymiz? QVZda yakkaxon QVZdan tarbiya olib chiqish mumkin yakkaxon bo'lib. Chunki QVZda yuzi yo'q, QVZning ichidan. Mana xuddi misol TBT bo'lishi mumkin, osmondagi bolalar bo'lishi mumkin, targ'ibot bo'lishi mumkin, shovozlar bo'lishi mumkin. Nima uchun dizayn bo'lishi mumkin? Nima uchun shulardan yakkaxon qiziqchi bo'lib bitta, ya'ni Avazoxon Hojiboy Tojiboyevga o'xshab, yakkaxon qiziqchi bo'lib chiqmagan shu paytgacha birorta odam? A, unaqami? Una bo'lsa agar qarang. QVZda chiqishingiz mumkinmi erta bir kun yakkaxon qiziqchi bo'lib yoki chiqib chiqmaysizmi? QVZda
jamoaviy ishtirok bo'ladi. Jamoaviy ishtirokda hazillarga nima bo'ladi? Hazillarga repetitsiyalar bo'ladi. Masalan, o'g'irlik hazillariga repetitsiyalar bo'ladi. Unda yakkaxon qiziqchilikka tarbiya berilmaydi u aktyorga har bittasiga. 4 ta jamoada 4 kishi bo'lsa agar 4 ta jamoaviy yurish qiladi. Jamoaviy yondashadi. Bular repetitsiya davomida yoki kimdir bularni tarbiya repetitsiya qildirayotganda o'rgatayotgan odam bularga yakkaxon qiziqchilikni o'rgatmaydi. Mana chiqib savol javobda biatlon sharti bor qavizida. Yakkaxon turib gapirib, yakkaxon turib kuldirish juda qiyin narsa. Qiyin-a? Ha. Hozirgi davrda stand-up bo'lib ketgan Hojiboy Tojiboyev, xudo rahmatli Hojiboy Tojiboyev, o'sha ustoz qiziqchilar, yakkaxonlar. Ular juda ham qiyin unaqa chiqib. Sizning qo'lingizdan keladimi kun kelib shunaqa bo'lish? Harakat tarbiya o'sha nimasini, nima deydi? O'quvni olishim kerak. Qo'limdan keladi. Qo'limdan kelishiga aminman, lekin tarbiyasini olishim kerak. O'sha yakkaxon, o'sha Avaz Oxunmi, kimdirga shogird tushishim kerak, lekin qo'limdan keladi. Baribir uni ham yo'li bor, bosib o'tilar degan. O'sha hamma gap o'sha ustozda, tarbiyada, o'sha yo'nalishda, ilmda. Mana sizga mana qiziqchilikni o'rganmoqchiman ustoz deb Avaz Oxunga yoki boshqa qiziqchilarga, yakkaxon qiziqchilarga borsam agar, meni shogird qilib olsam, men yo'lini bilaman. Qaysi yo'ldan qanday ijod qiladi, qanday yondashadi odamlar. Qavizichida bor. Qavizichi 1 soat ushlab tura olmaydi. Qavizichi 5 minut ushlab turadi. 5 minut. Kuchi yetadi 5 minut ushlab turishga. Lekin 1 soatga hammani ham kuchi yetavermaydi. Xalqni kuldirib turishga. 1 soatlab, 2 soatlab. Qavizichilarga unaqa tarbiya berilmaydi. Qavizich jamoaviy yondashadi hamma narsa. Lekin o'sha qavizida ham o'sha olib kirib tayyorgarliklarda ham o'sha qiziqchilarni o'tirgizib, bitta-bitta chiqarib, yangicha faqat savol-javob sharti, faqat tanishtiruv sharti, uyga vazifa sharti qilmasdan o'sha yakkaxon chiqib stand-upga o'xshagan o'sha yakkaxon qanaqa 10 minutlik, 5 minutlik qanaqa askiya sharti qilsa da masalan askiya endi zamonaviyroq qilib aski patemi shunaqa qilib yo bo'lmasam-da endi shartlar har xil chin shartlar o'shanda qavizichidan ham qiziqchi chiqishi mumkin yakkaxon qiziqchi o'shani tarbiyasini olsa o'sha qavizida bo'lsa ham o'sha shartlari bilan o'rganib borsa chiqadi mana bu stand up ko'rsatuviga chiqayotgan stand-upper bo'lar mana Ozod Shukrullayev stand-updan tanilgan internetda Ozod Shukrullayev desa birinchi stand-up chiqib gapirganlari odam yuziga keladi. Вот. O'sha stand-upda ular tarbiya olgan. Bir o'zi turib, yarim soatmi, 10 minut, 20 minut kuldirishga majbur. Kuldirish kerak. O'shanga yarasha ssenariy yozib chiqadi. E'tibori, fikri, xayoli odamlarni kuldirishda bir o'zi bo'ladi. Hamma gap o'sha tarbiyada, o'sha yo'naltirishda. Xo'p, butunlay qishloqdan shaharga ko'chib ijod qilish fikri bir g'oya haqida o'ylab ko'rganmisiz? Endi to'g'ri, Toshkentda olingan seriyasi bor, lekin butunlay umuman sayfalarni izlab butunlay poytaxtda ijod qilish mumkinmi? Yo'q. Sayfalarni izlab ijodkorlari qayerga borsa ham qishlog'idan boshlanadi. Qishlog'dan turib boradi. Ha. Boradi, qaytadi. Qishlog'imizda unutmang. Faqat qishloqda ijod bo'ladi. Sarguzashtga kiradi. Poytaxtda, Turkiyada, Moskvada, Antaliyada, Dubayda sirlar aytib qo'yamiz. Xudo xolasa niyatlarimiz bor. Sayfalarni izlab, xudo xolasa davlatlar, o'sha shaharlar bo'ylab qilish nimamiz bor, chunki Moskva o'zimizga juda yoqdi, ishlasak bo'lay ekan. Turli davlatlarda qilmoqchimiz. Xudo xolasa o'sha Sayfullonni izlab seriali qishloqdan turib o'zbekda nima deydi? Sodda nima deydi? Ko'ngli ochiq o'zbek xalqini qishloqdan turib butun dunyoga bor kelganini xuddi shu qishloqdan turib
taqdim qilamiz. Lekin butunlay shaharga yoki poytaxtga yoki boshqa joyga ko'chib borib, sayfollar davom etadi degan narsani qilmaymiz. Faqat qishloqdan turib tomir yoyamiz deydi-ku. Bu narsa ham balkimdir birikta odamlarga qak motivatsion narsa bo'lishi mumkin. Ha, o'sha qishloqdan turib olishimizda sababi ham xuddi shu. Qishloqdan turib olingan narsa odamlar ha, o'sha qishlog'imdan turib ko'rayapman. Qishlog'imni bachalari shu Moskvaga boribdi. Mani qishlog'imni bachalari Turkiyaga borib kino olibdi. Mani qishlog'imni bachalari turib dunyo kezibdi, bitta serial olyapti. O'sha qishlog'imni ko'rsatibdi o'sha dunyoga degan maqsadda kimdir qishloqdan ham bir nima qilish kerak-da. To'ppa to'g'ri. Hali ham aytib o'tdim, poytaxtda yashab ijod qilib yurgan manaman degan prodyuserlar eplay olmagan ishni qaysidir ma'noda sizlar eplay olyapsizlar. Va o'sha show biznes vakillaridan, o'sha poytaxtda yashab ijod qilayotgan show biznes vakillaridan, kino olami vakillaridan sizlarga qanaqadir takliflar bo'lyaptimi? Sayfullarni izlab seriyali ijodkorlarga qanaqadir bir takliflar bo'lyaptimi? Yo'q, taklif yo'q. Men bu savolni ham ko'p o'zimga berganman. Nima uchun Toshkentdan taklif bo'lmaydi? Javobini ham bilaman o'zi. Buni olib qarasa, nima uchun taklif bo'lmayotganini. Javobi Toshkentda hajviy kino olinmayapti. O'zi buni olib qarasa. Hajviy ko'rsatuvlar olinmayapti. O'zi hajviy serial bormi? Serial yo'q. Yo'q, hajviy serial. Bor qalpoqlar, ular ham qalpoq, qordonak, ular o'sha ular ham YouTube'ga bo'lib ketgan ijodi. Bula kino yo'nalishi bo'yicha Toshkentdan hech qanaqa rejissyordan, hech qanaqa nimadan, prodyuserdan taklif bo'lmagan. Sababi ham sababi hajviy serial, hajviy kino yoki hajviy bo'lmasa ham boshqa serial, boshqa kinolarga taklif bo'lmayapti. Bo'lmayotganining sababi menimcha ular ijod qilmayapti yoki bo'lmasam faqat gos kino uchun harakat bo'layapti. Ular gos kino uchun harakat bo'layotgan joyda xalq zerikib qolyapti. Tushunarli. Shuning uchun biz bu yoqda ozgina harakat qilib turaylik. Gos kino menimcha o'ylayman gos kinodan oldin xalqni to'ydirish kerak deb o'ylayman. Albatta. Birinchi navbatda o'sha kim uchun olinadi film, kim uchun olinadi serial misoli, kim uchun qo'shiq qilinadi, kim uchun klip qilinadi. Bu albatta xalq uchun. Ularni orzu havaslari uchun, ular bir maza qilib, o'sha qaysidir vaqtini, daqiqasini bir mazmunli o'tkazish uchun qilinadi. Men taklif o'sha kinoga taklif tushsa, jonimiz bilan o'ynaymiz. Nazar bizda mana shunaqa xohishda bizda bizaga gonorar kerak emas. Bizaga bir so'm gonorar kerak emas. Bizaga o'sha rejissyor bizda holatimizdan kelib chiqib ssenariy yozib turib bizaga rol bersa, biz jonimiz bilan o'ynab beramiz o'sha. Bizga gonorar kerak emas. O'zbekistonda gonorar kerak emas, o'ynasam bo'ldi deydigan ijodkorlar juda ham ko'p. Faqat ularni chaqirish kerak. To'g'ri. Faqatgina chaqirish kerak. Keling, shu film bor, ishtirok etasiz. Ularga gonorar kerak emas, ular ijod kerak, ijod qilgisi kerak. Nima deydi? Talant bu qishloqda 4 ta talant bo'lgani bilan O'zbekiston bo'yicha juda ham ko'p qishloq bor. Juda ham ko'p qishloqda kamida 5 tadan talantli bolalar bor. Agar o'sha 5 ta har bitta qishloqdan nechtadan qishloq bor? Har bitta qishloqdan 5 tadan talantli bola chiqsa, kinomiz yoki serialimiz yoki qo'shiq yoki kliplarimiz juda ham gullaydi. Qishloqdan bor qishloqda talantli. Qishloqda faqat mol boqadigan, faqat qo'y haydaydigan bolalar emas. Albatta, albatta. Qishloqda sportchilar ham bor. Albatta. San'atkorlar bor, rassomlar bor, shoirlar bor. Ularni chaqirish kerak. Poytaxtga chaqirish kerak. Men rejissyorlardan ham iltimos qilgan bo'lardim. Rassom katta-katta rassomlardan iltimos qilgan bo'lardim. Katta-katta operatorlardan iltimos qilgan bo'lardim. E'lon qilinglar. Gonorar so'ramaydi hech kimdan. Gonorar so'ramaydi qishloq bolalar. Chaqiringlar Toshkentga.
qiziqqan odamni qiziqqan yo'nalishiga o'rgatish juda ham oson. Albatta. Agar mana shunaqa o'sha mana shu yo'lni kiritilsa, men xursand bo'ldim. Mana Toshkentda yangi ovozlar, qishloqlardan chiqqan ovozlar, hamma sohada, kino sohada ham qilish kerak o'shani. Qo'shiq sohasida ham, rassomchilik sohasida ham, shoirlik sohasida ham katta-katta tadbirlar qilib tashlash kerak deb o'ylayman men. O'shanda qishloqda ham bolalar nima deydi? Piyar kamayadi. G'ibat kamayadi. Hamma ijodchi bo'ladi. Ijod nima qilasiz? Ijod qilamiz. Nima qilasiz? Biz kino o'ynaymiz. Nima qilasiz? Biz mana shoirga shogird tushdik deb maqtanadi. Keyin qishloqdagi jo'ralari ham qiziqadi. Ana bu faloncha shoirga shogird tushdi. Men faloncha qo'shiqchiga shogird tushaman deb ana keyin san'atga qiziqish boshlanadi. Boshlanadi-da keyin. Keyin mana bu PR-chilar kamayadi, urush kamayadi. Faqat hozir PR quruq g'ibat, quruq urush bo'lib qoldi. Ijod kam odam ijod qilyapti. Mana hozir ijod qilib boshlagan odam noldan boshlab sabr bilan bir oy mana bizada bo'lganda 5 ta odam shunday qilib boshlasin. Mana biza boshladik, keyin ular boshladi, bular boshladi. Sekin-sekin ko'payadi. Hamma narsa bitta birdaniga bo'lmaydi. Sekin-sekin ko'payadi. Iltimosim shu kim ko'rib turgan bo'lsa, ijodni kim yaxshi ko'rsa, harakat qilinglar. O'zlaringiz harakat qilmasanglar, hech kim harakat qilmaykan. O'zlaringiz boringlar, tushinglar, shogird bo'linglar. O'rganinglar, qo'llaringiz bilan, harakatlaringiz bilan bajaringlar, gullashiga kafil mana bizni. Mana biza ko'rdik gullagan. O'zlaringizni misollarda ko'rdingizlar. Biz o'zimizni misolda ko'rdik va sizlarga ham tavsiya qilamiz. To'xtamanglar, ijodni, san'atni sevgan odamdan hech qachon yomonlik chiqmaykan. Biz shunga amin bo'ldik. Yomonlik chiqmaykan, albatta. Faqat nima deydi, shu jinni bo'lib qolayotgan odam. Kuldirgisi kelib qolayotgan. Ijodini jinni. Ijod, ha. Faqat o'sha xayol bilan. Daje uyiga borsam ham kallamda shu nima faqat nima qilsa bo'ladi. Faqat qoyim deydi. Ijod bo'lib qolgan. Rahmat sizlarga. Hech qachon mana shu yaxshi ijod qilish yo'lidagi harakatlaringizga ko'z tegmasin. Hech qachon to'xtab qolmanglar. Eng muhimi shu, o'zlardan buni tushungan bo'lsangiz kerak. To'xtab qolmaslik avvalo bu narsani eng boshi bo'lib turibdi-da. To'xtab qolmasangiz, xudo xolasa o'zi natija Allohdan. Sizlar sababini qilib qo'ysangizlar bo'ladi. Katta savollarim tugadi. Endi qisqa tezkor savol javoblarga o'tamiz. Jamoangizdagi eng kuchli kim? Aktyorlik jihatidan eng kuchli kim? Sayfullo Gaday Olimdiskov. Gaday. İzoh hammani o'zini izoh shart bo'lsa shart emas. Yo'q, shart emas. İzoh bo'lsa cho'zilib ketadi. Xo'p. Serialning eng qimmatga tushgan qismi qaysi? Hech qaysi. Harajat qilinmay. Aha, tushundim. Serialdagi rollarni bittada chiqaradigan, odatda ikkinchi dubl qilishga hojat qoldirmaydigan ijodkor kim? Men. Dubl bo'lmaydimi sizga? Qolganlarda necha martagacha bo'ladi? Har xil. 5ta, 6ta, 10ta, 15ta, 25ta, 30talar bo'ladi. Eng ko'p dubl qaysi epizodda bo'lgan? Eng ko'p dubl Gadayda. Gadayda. Qaysi? Har doim. Hammasida. Yo'q, xo'p, qaysi? Hammasida. Eng joningizga tegib ketadi-ku, mana shu epizod esdan chiqmay joningizga tegib bo'ldi deydigan darajaga keladigan. Yoki siz bilsangiz, esingizda bo'lsa. Yo'q, ko'p. 26 marta? 26-chi qismda. 26-chi kecha savuqda. Ha. 50 martalab yo'llarda, 50 marta. Hali endi ko'rarganmiz-da uni. Ha, yaxshi. Qoyil. Eng qiyin syomka jarayoni qaysi bo'ldi? Eng qiyin syomka jarayoni o'sha mafiya kelishida, o'sha tog'da olgan nimalarimiz bor, kadrlarimiz tog' cho'l sharoitida, tog' sharoitida olgan kadrlarimiz Sayfullarni izlabda eng mashaqqatli o'sha eng qiyin o'sha bo'ldi. Xo'p, yozning eng issiq kunlarida o'tgan syomka jarayonlari qanaqa bo'lgan? Yozning shu yil menimcha anomal eng issiq kunlar deb tan olindi. Manimcha yer yuzida shunaqa bo'ldi. Bizlardagi issiq juda ham issiq bo'lib ketdi. Shundagi syomka kunlari nazarda. Sayfullarni izlab serialda eng issiq yozda chilla kunida, o'sha chilla deydimi, o'sha saraton kunida syomka qilganmiz.
Yakarız uşa mafyanı kilish joyida. Agar videosi qolgan bo'lsa agar boshimizda kranga yaxtak suvga tiqib turganmiz, qaynab ketgan, issib shu badanimizdan, sochimizdan ham barmoqlarimizdan issiqlik chiqib turgan vaqt edi. O'sha mafiya kelish jarayonida o'sha tualetda olgan, tualet ichkarisida qamab qo'ygan joylarim bo'lgan. O'sha joylarida shunaqangi saratonning issig'i edi, nafas olishga da azi qiynalaydik. Kamera bilan, texnika bilan muammo bo'lgan syomka vaqtlarini eslay olasizmi? Ha. Kamera bilan ayniqsa shu kamera o'sha saratonda yozdi. Telefonni gradusniga bo'layekan o'zini. O'shanda bildim. Telefon qizib ketsa, o'sha o'ch ekan shu to gradus tushmagancha yonmay ekanda telefon. Faqat nimacha turadi, qizil. Gradusnikcha. Shunaqa asab bo'lganmiz. Telefonni olib, telefonda mashinni nimasini, konditsionerini yoqib, shu tutib turganmiz. Tezroq sağ olsun, bize kadrda ola olaylik. Xaladinlikde marazilkalarga tıkıp koyaydık. İşte, tezroq sağ olup, telefon işlasın. İşte, köçege çıkarsak saraton. 2-3'te kadrdan ki yana grazlik, yana iltimos. Kışlağda iltimos xaladinlik arzge koyu olaylik degen. Kullarımız bugün. Nimaga serial başı da amak de başlangan, keyin tog'a aylanib ketgan. Endi o'zlar e'tibor bergan misizlar? Ha. Uni kadrlarimiz o'sha paytda mana shu 21 yanvar fevral oylarida olingan, sovuq bo'lgan, qayta olish imkoni bo'lmagan. Olib bo'lganmiz, nu qaytib olish imkoni yo'q bo'lgan vaqtlarida qaysidir joyda endi baribir boshi bularga men holatni tushuntirib, kim qanaqa rolligini tushuntirib berganimcha, ular o'rganganicha vaqt ketib qoldi. Shuning uchun orada amakam deyorgan, orada tog'i ham aytdim-ki boya. Ergash tog'oni obrazi amakiladan ham olib, i tog'oladan ham olib bittalar qilingan. Shuning uchun shu maqsadda qo'yib o'rganmiz. Nu uni xato bizani xatomiz. Orada kamerachilarimiz ko'rinib qoladigan xatolarimiz. Shu iltimosim o'sha xatolarga qaramasdan faqat kulgiga qaranglar voqealarga. G'oya ko'proq kimdan chiqadi? G'oya o'tiramiz. Serial yozishdi boshida 27-chi qismni yozmoqchi bo'lsak agar 27-chi qism deb daftarga boshlaymizda Navoiyda KVN shkolasi aytganimda kružok degan narsani o'rgatgan bizaga. Kružok o'tiramiz dumaloq bo'lib daftar har bittamizda daftar bo'ladi. Ruchka bilan. Nima? Holat. O'g'irlik. O'g'irlik holat hamma o'g'irlik deb yozadi. O'g'irlikda qanaqa holatlar bo'lgan? Mana shunday bo'lgan, bunday bo'lgan, aylantir. Mana bunday bo'lgan, bunday bo'lgan, aylantir. Bunday bo'lgan, aylantir. Ana shunday aylanadi daftarlar. Yo bo'lmasam hamma o'zini ideyasini o'g'irlikka yozadi, i bitta aytib turadi. Mana menda bu, mana bunda bu, mana bunda bu. To'xta, buni olamiz, buni olamiz, buni olamiz, bitta hazil. Birgalikda ssenariyni oldini yozib, repetitsiya qilib, endi boshini qolipni olib kelib, davomini olib kelib, oxiriga ulasham bir anavni mashaqqat beradi. Ssenariy yozish ham birgalikda hammasi tushundim. Benom guruhi ishtirok qilgan son bor. Shu benom guruhiga pul to'laganmisiz o'sha uchun? Yo'q. Benom guruhi o'sha ijodkor akalarimiz, qo'shiqchi Komil akamiz ko'proq Komil akamiz bizga o'ynab ana qilib berdilar chunki ular ham gastrolga chiqqan, charchagan, u konsertdan bu konsertga, lekin o'sha charchagan holatda bo'lsa ham Komil aka shu o'zimiz shu jaydarlarda bizga ham bosamiz, bizga ham deb ukalarim yordam sizlarga deb hech qanaqa pul, hech qanaqa nima so'ralmagan. O'sha yordam berib qo'llan akalar shu benom guruhi prodyuseri Komil aka, Sarvar aka, yana yonlarida akalarimiz bor edi, o'sha yordam berib birga hammalari nima qilamiz, nima dazi Komil aka o'zlari davay, men ham harakat, men ham bilaman ozmos, men ham nima qilaman deb o'zlaridan qo'shib, gaplar, impro qilib, navrot yordam berganlar, hech qanaqa pul nima bo'lmagan. Xo'p, aktyorlarga gonorar qay tartibda beriladi? Aktyorlarga gonorar o'zi gonorar ham yo'g'e, qanaqa gonorar? Shu nima deydi? Reklama agar bo'lib qoladigan bo'lsa reklama,
reklamada ishlagan aktyorlar, o'sha Sayfullo, Gaday va Ergash tog'a yo'nalsa agar ssenariy yoziladi, o'sha ssenariyga qaralib gonorar bo'linadi. O'sha gonorarda ham o'sha iloji boricha teng bo'linadi hammasi. O'rtaga tashlanadi, necha pul o'sha qancha gonorar tushdi, foiz teng bo'linadi. Tushunarli. Jo'shqin Gaday, Sayp, Olim Disko, Rayim Pirpirak obrazlarining yaralishi. Nega bu nomlar ularga qo'yilgan? U nomlarni qishloqda, ko'p qishloqlarda har xil odamlarning o'ziga yarasha laqabi bor. Har bir qishloqda har bir qassob bo'ladimi, faloncha qassob yoki faloncha pirpirak, faloncha maktub, ana shunaqa laqablar bor. Bu ham xo'sha hayotdan olingan, men eshitgan. Aynan nimasi bor? Muqobil varianti bormi? Aniq varianti bormi? O'zlaringiz qishloqdami yoki navoiy? Qaysidirniki bor, qaysidirniki yo'q. Lekin bo'lishi ham mumkin. Chunki biz bor bitta bor qahramon o'sha Rayim pirpirak bo'lsa bor ekan. Bor ekan. Doniyor Gadaydi qishlog'ida, Xatirchida. O'sha pirpirak, pirpirakmi? Pirpirak. O'shanaqa odam bor ekan. Lekin uni bilmagansizlar, sizlar. Yo'q, yo'q. O'sha qishloqlarda odamlarni qiziqishda bir-biriga laqab qo'ygan, shunaqa hazil-huzul qilib, o'sha ismlardan, o'shanaqa eshitgan nimalardan foydalanganmiz. Xo'p. Ferro, Fakaferri, Jerjero, Chakacherri kabi so'zlar qanday paydo bo'lgan? O'zim mandan o'sha kelgan. O'zingizda bo'lgan. Men o'zim o'sha jo'ralar bilan gaplashgan paytim qizlar o'tib ketib qolsa ham buni ferferlar qara deb gapiravergan joylarim bo'lgan. Mana Meksika kinolarida shunaqa so'zlar bor. Ferferro bir-bir-bir-bir. O'shalar bilan nima qilib, sal qog'ozga o'rab degan joyda ketganda odamlar yomon tushunadigan odamlar bor. Ana shuni gapirmoqchi edim. Yaxshi savol berdingiz. Ferferro. Ferferroni qizlar menga yozib boshladi. Nima uchun bizani ma'ni Ferferro deb aytibdi? Ferferro nima degani deb aytibdi. Singlim yoki opajon, Ferferroni ma'nosi qiz bola degan ma'no. Men o'zim Ferferroni, men o'zim aytganman. O'zim bilaman. Kimga qarab aytganimni? Yomon qiz degan ma'no emas. Yomon qiz emas. Ferferro deganim o'sha, ha. Shu ham Ferferrom deganim, shu ham qiz bolam deyman-da deganman. Ne? Ferferro faqat bu qolgan so'zlari yomon so'zni yaxshi qilib eshitirish maqsadida qilingan o'sha. Yomon so'z aytmasdan nimadir aytib yorish kerak bo'lib qolgan joyda o'sha so'zlar ishlatilgan. O'sha so'kinish kerak bo'lmagan joyda qo'pol eshitilmasligi maqsadida Ferferro, Jerjero, Fakaferri, Gujuferri shunaqa gaplar. Sayfullon izlabda qizlar bilan bog'liq muammoli vaziyatlar ham bo'lgan ekan. Ya'ni ular rol o'ynab qo'ygan qizlar, lekin buni uni oilasi tushuna olmagan yoki hazm qila olmagan. Ha, unaqalar ham bo'lgan. To'g'ri, chunki ularni ham orzu-havasi o'zi uchun biz bu qizni aktyor qilib aktrisa qilib o'ynatganimizda ertaga turmushga chiqishida muammolar tug'ilib qoladigan bo'lsa agar oilaga u kerak emas. Shunga onasi yoki bo'lmasam qarindoshlaridan menga chiqqanida bo'ldi, qizim yoshlik qilib sizga o'ynayman deb ruxsat nima berib qo'yibdi. O'ynayman deb rozilik berib qo'yibdi, o'ynabdi. Mayli. Lekin bundan buyog'iga ukajon qizimni o'sha chiqarishim, o'shalarni gaplashib o'shandan keyin o'sha qizini onasini nimasiga binoan iltimosiga binoan chiroyli xafa qilmasdan kuzatganmiz. Nima deydi? Baribir bo'ladi u, bo'lmaydi emas, chunki o'sha odamlarning gapiga borib taqaladi o'sha narsa ham. O'sha odamlarning gapi uchun ilojimiz yo'q. So'radilar, uzr so'radik va boshqa aktrisalardan foydalanamiz. Xo'p, eng ko'p pul ishlagan seriyasi qaysi? Eng ko'p pul ishlagan seriya. Menimcha shu birinchi seriyadan 10-seriyaga bo'lgan
bo'lsa kerak. 6 million prosmotr bo'ldi. Ha, 6 million prosmotr. Xo'p. Serial yakuni nima bo'lishini o'zingiz ham bilmasligingiz aytib o'tdingiz. Xo'p, yana mashhur san'atkorlar ham mehmon sifatida jalb qilinadimi? Deylik, mana benom jalb qilingan, yana qanaqadir rejalar bormi? Ha, rejalar bor. Bor. Rejalar bor. Hajviy ko'rsatuvlarda ko'rinib, keyin yo'qolib ketgan nimalarni o'ynatmoqchiman. Hajviy ko'rsatuvlar va shu nimalarda o'ynagan aktyorlarni topib, mana shu Sayfullaga keltirib jalb qilmoqchiman. O'sha o'ynab, nima deydi, ijodini yana ham yana davom ettirish. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Yaxshi ko'zga tanilgan nimalarni ham niyatimiz bor. O'sha benom yana qanaqadir qo'shiqchilar yoki million jamoasi bo'lmasa farqi yo'q. Kim kulguda yoki kim ijodda bo'lsa, o'ynatish niyatimiz bor. Xudo xolasa. Iltimos qilamiz, xudo xolasa. Iltimosimiz yerda qolmasa. Anvar Sanayevni o'ynatmoqchi bo'ldik biz. Yo'q-a, nima dedilar ular? Anvar Sanayevni iltimos qilib, agar iloji bo'lsa, o'ynab berasizmi deb o'zim administratorlari nomeri deb telefon qildim, o'zlari ekan. Assalomu alaykum aka, biz sizda nimaizmiz? Muxlisimiz, muxlisizmiz. Ular Navoiydan. Navoiydan, zimlagizmiz. Yaxshi insonlar, hurmat qilaman. Biz shu Sayfullarni izlab degan serial olayotuvdik. Mana shu serialda agar yo'q demasangiz, rol bersak sizga bitta epizodda o'ynab bersangiz stadionda. Ukajon, men aktyor emasman. Men xonandaman. Aktyorlik qo'limdan kelmaydi dedilar. Xo'p, to'g'ri tushunib, to'g'ri aktyor emaslar. Nima deydi? Qo'shiqchi, xonanda, lekin bizga qishloqda odamlari, men bilaman, qishloqda odamlari Anvar Sanayev desa vaqtida o'shani bizga ko'rsatmoqchi bo'ldi. Stadionlarni to'ldirgan. Ha, xohladim qishloqda odamlarga Anvar Sanayevni men Anvar Sanayev qilib ko'rsatmoqchi edim stadionda. Odam tiqib, o'sha o'shancha odam nima qilib Anvar aka bilan bir ijod qilmoqchi edik, lekin rol o'ynamadilar. Nima ham deymiz. Lekin zo'r bo'ladi. Men o'sha kadrni balkim bu intervyudan keyin xudo xolasa. Nasib. Chunki Anvar aka bizni intervyularimizni ko'rib boradilar. Xudo xolasa balkim bu intervyuni ko'rib, xudo xolasa yana aloqaga chiqarlar, xudo xolasa. Nasib. Qalandar ismli boshqa shou biznes vakili yo'q, to'g'rimi? Yo'q, yo'q. Tasodif qarang. Boshqa ko'p shou biznes vakillari kimdadir ismi, kimdadir takrorlansa, yana takror bo'lib qopti yoki o'zgartirsammikan, endi kiraytganlar aytadi ko'pincha, o'zgartirsammikan, chunki men ismimni aytgan payti baribir o'sha xonanda yoki o'sha aktyor esiga keladi degan fikrlar bo'ladi. Hozir o'ylab kelyapman, o'sha Qalandar ismli boshqa shou biznes vakili bormi? Yo'q, ha, menimcha deb turdim. Yo'q, haqiqatan ham. Aka, yaxshi, katta va manfaatli suhbat bo'ldi deb o'ylayman, xudo xolasa. Eng muhimi xayrli bo'lsin. Bizni tomosha qilayotgan, kuzatayotgan barcha insonlarga, muxlislaringizga o'zingizni nima deydi? Yaxshi tilaklaringizni bildirib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Avvalambor sizlarga kattakon rahmat. Boshlaringiz omon bo'lsin. Har doim mana shuni kimdandir yaxshi narsalarni odamlarga ulashishda, yetkazib berishda sababchi bo'lib yuraveringlar. Hech qachon kam bo'lmanglar. Bizani mana shu qo'llab-quvvatlayotgan muxlislarimizga, musofirda yurgan muxlislarimizga, akalarimiz bizani chin yurakdan yaxshi ko'rib kuzatib, yaxshi ko'rib qo'llab-quvvatlaydigan odamlarga o'z minnatdorchiligimni, jamoam bilan minnatdorchiligimni bildiraman. Hech qachon yomonlikni farzandlaringizga ham, o'zlaringizga ham tilamaymiz. Har doim yaxshi kayfiyat tarafdori bizlar. Bizlar yaxshi narsani ulashish yo'lidamiz. Hech qachon yomon narsani bolalaringizga ham, o'zlaringizga ham ko'rsatmaymiz. Hech qachon nima deydi, bizani qo'llab-quvvatlashda to'xtab qolmanglar. Bizlar sizlarga Sayfullarni izlab, holi birinchisi bu. Sayfullarni izlab yana boshqa hayotiy voqealarni ko'rsatishga bizlarga motivatsiya bo'linglar deb iltimos qilamiz. Xudo xolasa, xayrli bo'lsin aka. Xudo xolasa, birgalikda o'sha Sayfullarni konsertlarida ham birga bo'lish nasib qilsin aka. Xudo xolasa, albatta. Xudo xolasa, yaxshi niyatlarda, yaxshi kunlarda yelkama yelka turib
ishlarni chaka cherrasini chiqarib yuraveradi. Xudo xolos. Rahmat. Tanovatingizga rahmat. Sog' bo'linglar sizlar. Rahmat. Assalomu alaykum Interview TV obunachilari. Bugun Interview TV uchun maxsus sovg'ani sizlar uchun tayyorlaymiz. Kamina Sayfullohni izlab seriali aktyori Ergash Tog'a, ya'ni Qalandar tomonidan Interview TV kanali uchun maxsus sovg'a boshladik. Qadrli Interview TV obunachilari, sizlar uchun maxsus sovg'amiz tayyor bo'ldi. Marhamat. Qalandar Production YouTube kanali nomidan Interview TV YouTube kanali uchun maxsus sovg'a. Assalomu alaykum. Endi salomlashib oldim. O'zbekka tekkan kasaldim. Aziz Interview TV obunachilari, har doim akamizni qo'llab-quvvatlashda to'xtamanglar. Sizlar uchun Sayfullohni izlab ijodkorlaridan Qalandar Production YouTube kanali nomidan Interview TV YouTube kanali uchun maxsus sovg'amiz. Kattakon rahmat. Aka, rahmat. Aka juda ham chiroyli bo'pti, birga bir bo'pti. Yaqinda xudo xolasa kanalimiz logotipi o'zgaradi. Qalandar akamga mana shunoq zo'r sovg'a uchun xudo xolasa bu bütün umurumuz şu biz bilan birga bo'ladi. O'zimizni eng yaxshi joyimizga qo'yamiz va mana bu qadrli sovg'alarimizdan biri bo'ladi xudo xolasa. Sizlarga ham qanaqadir sovg'a bo'lsa bemalol berishar. Bundan ham ko'proq sovg'alar birinchisi, bu birinchisi hali davomiy bo'ladi. Nasib bo'lsa sizni ijodingizda hurmat qiladigan, sizni kuzatib boradigan insonlar juda ham ko'p. Bundan keyin ham ko'paysin. Ijodingizga har doim rivoj, har doim baraka bersin. Rahmat. Xush kelibsizlar Navoiyga. Tez-tez kelib tursanglar, biz ham tez-tez shavqin qilib turamiz. Haqiqiy san'atkorlar bilan intervyu qilganimdan juda ham xursandman. Rahmat. Salomat bo'lingman aka. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Xayrli bo'lsin. Rahmat. Assalomu alaykum Interview TV kanal aziz kuzatuvchilari. Biz mana Navoiy shahriga yetib keldik. Havo juda ham sovuq, mayda-mayda qor ham yog'yapti. Xudo xolasa mana Sayfullohni izlab kelib bizlar kutib olib, ishga tayyorlar mana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? O'zlarni ehtiyot qilinglar. Xudo xolasa bugun 23-mi? 23-chi yanvar bo'ladigan bo'lsa, shu bir hafta u yoq bu yoqda intervyumiz chiqadi. Biz Toshkentga borib, montaj qilib, keyin sizga taqdim qilamiz. Mening shogirdimiz Abbos. Assalomu alaykum. Shuni qo'yib yuborish kerak intervyu. Mana gapiring. Operator Abbos. Instagramga obuna bo'linglar. Yaqinda giveaway bor. 10k. Bu ikkala bir-birimiz syomka o'ynayapti, bersak. Ha, buni qilmaylar. Amin. Amin. Salom do'stlar.
Gittik. Yürüyme arkasından. Haydi. Hey, yürü.